Kechirasiz. Siz O'tkir Qilichovmisiz? Salom. Ha, menman. Siz tarix fanidan dars berasiz-a? Aha. Tinchlikmi? O'zingiz kim bo'lasiz? Mening ismim Adiba, ssenaristman. Men o'qituvchilar hayot haqida ssenariy yozmoqchi edim. O'qituvchilar haqida? Yaxshi fikr-ku. Kino olinar ekanda biz sohamiz haqida ham. Ha, shuning uchun siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Men sizga nima aytishim mumkin? Mana qanchadan qancha ustozlarimiz bor, ko'plab mukofotlarga erishgan. Shular haqida yozsangiz bo'lmaydimi? Menda ssenariyz uchun pichoqqa ilinadigan biror jihat bormikan? Yo'q, bilasizmi, men aynan siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Nega desangiz, bugun jamiyatimizda erkak o'qituvchilar kamayib ketyapti. Lekin siz jasorat bilan shu kasbni olib boryapsiz. Bu ham qahramonlik. Shu sababli aynan siz men izlagan qahramonsiz. Ha, shunday deding. Bo'lmasa yuring, ichkarida bafurja tushuntirib berasiz. Qani, marhamat, yuring. Qani, marhamat. Xonangiz menga juda yoqdi. Tarix fanidan dars beradigan o'qituvchining xonasi ekan. Rahmat. Salomat bo'ling. Qani, marhamat. Rahmat. Qani bo'lmasam? Xo'sh. Demak, savol-javobdan boshlaymiz. Qani, marhamat. Bilasizmi, mening dadam ham o'qituvchi bo'lganlar. Akam ham shu sohada o'qidilar, lekin afsuski ular shu kasbni tanlamasdan biznesni tanlashgan. Savolim shundan iboratki, nimaga aynan siz o'qituvchilik kasbini tanlagansiz? Men bilasizmi, bu kasbni tanlashimga sabablar juda ko'p. Menda ham xuddi sizga o'xshab, dadam shu sohada ishlaganlar. Shu sohadan nafaqaga chiqqanlar. To'g'ri, bugungi kunda ko'pchilik erkaklarimiz bu sohani tark etishyapti. Bu juda ham yomon albatta. Lekin men juda ham yoshligimdan o'qituvchi bo'lishni orzu qilganman. Shu sohani vakili bo'lishni qattiq xohlaganman. Va men yaxshi ko'raman sohani. Bilasizmi, Adibaxon? Oila bu jamiyatni bir bo'g'ini hisoblanadi. Xuddi shu kabi o'quv muassasalari ham bir oiladir. Har bir oilada ham ota, ham onaning tarbiyasi muhim bo'lgani kabi, o'quv muassasalarida ham ayol o'qituvchi bilan erkak o'qituvchini ham o'z o'rni bor. Rahmat. Xo'sh, keling, dastlabki suhbatni birinchi ish kuningizni eski olishdan boshlasak. Mayli. Birinchi ish kunim hali ham kechagidek esimda. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom, O'tkirjon, keling, keling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Hujjatlaringizni ko'rib chiqdim. Milliy universitetni juda muvaffaqiyatli tugatibsiz. Hayajonlanyapsizmi? To'g'risini aytsam, ha. Ha, albatta, o'qituvchilik juda ham mashaqqatli, mas'uliyatli kasb. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Endi Nigora Mamadovna, siz xavotir olmang. Xudo xolisi eplab ketaman. Chunki meni ota-onam ham aynan shu kasbda ishlashgan. Demak, ota-ona kasbini davom ettiryapman-da. Shunaqa, shunaqa. Juda yaxshi. Bo'lmasa, siz rahbarlik qiladigan 3-kurs talablari bilan uchrashamiz. Yaxshi bo'ladi. Qulog'ingni osib qo'ygansan, yo'lda nimadir bo'ldimi? Qo'ymasin. Bola bilan joy talashmagan. Hech. To'g'ri aytadi. Bularning diyor. Bola bilan qiz bolaga muomala qilish kerak. O'tolmay bilib bo'ldi. Bo'ldi. Birinchi o'qish kuni ya. Jimlaring bo'ldi, ustoz kelyapti. Nimani talashyapti bular bilib bo'lmaydi. Bular nimani talashyapti tushunmaysan. Ya parvoz
o'tiringlar. Xo'p, hammanglar yaxshi dam olib keldinglarmi? O'quv yilini birinchi kuni bilan sizlarni tabriklayman. Bugundan boshlab sizlarga ham kurs rahbari, ham tarixdan dars beradigan domlalar O'tkirbek Qilichov. Voy, Gulnora ham boshqa kursandilarmi? Gulnora bez farzandli bo'ldilar. 3-chi bosqichda O'tkirjon sizlarga rahbarlik qiladilar. Savolingiz yo'qmi? Savolingiz bo'lmasa, O'tkirjon, marhamat, boshlashingiz mumkin. Rahmat. Jim, bu qanaqasi? O'ylaymanki, ancha ulg'ayib qoldinglar, a? Domlaning tajribasi yo'q. Yangi domla deganlarni, yo'lida yurmaganlarni xafa qilib qo'yishim mumkin. Tushunarlimi? Ha, keyin O'tkirjon, Mohina meni qizim. Hamma bolalarga bir xilda tartib qo'llaysiz. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, sizlarga omad. Mayli. A. Yana bir yangilik bor. Bu yangilik? Ayo, bu yangilikni endi O'tkirjon o'zingiz bularga tushuntirib qo'yasiz. Bafurcha ustoz bilan gaplasha olasiz. O'sha yangilikni o'zingiz tushuntira qoling. Aytdim-ku, O'tkir akalar bilan bafurcha gaplashasizlar deb. Omad tilayman. Bo'pti. Rahmat. Sog' bo'ling. Mohinur, ona uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? Qattiq qo'l bo'lsa senga nima? Yo'q, men ularni bilaman-ku. Ular juda ham mehribon. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bugundan boshlab sizlar meni nafaqat o'quvchimsizlar, balki bolamsizlar. Chunki sizlar bilan mening ham bolam o'qiydi. O'qituvchining bolasi bo'lish ikki karra o'quvchi bo'lish degani. Qayta-qayta o'qiysizlar va eng a'lochi o'quvchi bo'lasizlar. O'zingiz uchun ham, men uchun ham o'qiysizlar. O'qituvchining bolalari faqat va faqat a'lo baholarga o'qiydilar. Tushunarlimi? Ha. Bo'lmasam darsimizni boshlaymiz. Daftar ro'chkalarini olinglar. Endi o'tkiradasi bizga dars o'tarkanda. O'tkirga emas, 5 ol vuradi. O'tkir, endi bize geldin ders o'tarkanlarda. Xo'sh, aytishlaricha kollejning eng oldi guruhlaridan ekansizlar. To'g'rimi shu gap? To'g'ri aytibdi, biz eng zo'rimiz. Eshitdim. To'polonda ham birinchi ekansizlar, to'g'rimi? Unda kelinglar, sizlar bilan yaqinroq tanishib olamiz. Xo'sh. Ahmedov. Men. Abduhamidov. Men. Yaxshi, o'tir. Muhammadiyeva. Men. Ismoilov. Men. Yaxshi. Xo'sh, endi gap bunday. Kollejimizda talaba qizlar o'rtasida eng mohir, eng iste'dodli, eng bilimdon qizlarimizni tanlov bo'lib o'tyapti. Guruhimiz qizlari orasida fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirayotgan qizni aniqlab olishimiz kerak. Shosalim nima deysan? Ustoz, men bilmadim. Hamma yaxshi o'qiyapti. Ayniqsa Mohinoning baholari 5, bitta ham 4 yo'q. Qachon qaramay, Mohinur Mohinur deyishadi. Hammayam direktorni qizi bo'lsin ekanda. Bu nima degani? Nima sen ham da'vogarmisan? Nima qipti? Mohinurdan qayerim kam? Baribir biliming kamda. Shunaqa degan, buni hali ko'ramiz.
Men ham shunday fikrdaman. Demak, tanlovda Moqinur Muhammadiyeva ishtirok etadi, shundaymi? Ustoz, men ham tanlovda qatnashsam bo'ladimi? Ustoz, Aziza qatnashadigan bo'lsa, men qatnashmayman. Mayli, Aziza qatnasha qolsin. Yo'q. Qani ikkalangiz ham o'tiring o'rningizga. Men rahbariyat bilan maslahatlashib ko'raman. Agar bir guruhdan iki ishtirokchi ishtirok etishi mumkin deysa, har ikkingiz qatnashishingiz mumkin. Agar faqat bitta ishtirokchi kerak deysa, unda hammamiz maslahatlashib ko'ramiz, to'g'rimi? Mumkinmi? Ye. Yaxshimisiz. Keling, keling, marhabo opa, keling. Biz o'quvchilarimiz bilan tanlov masalasida gaplashib bo'ldik. Uzr, sizga dars vaqtingizni oldim. Yo'q. Endi menga ruxsat. Hech qisi yo'q. Marhamat. Ayjon, ayjon. Keldingmi Shirin qizim, uyg'ondingmi? Ha. Voy, xayriyat-a. Yuzingni yudingmi? Qo'llaringni yudingmi? Tishini? Qani, a. Oyi. Zor qaynarda yangi zamonaviy liboslar ko'rgazmasi bo'layotgan ekan. Birga boraylik. Albatta boramiz, albatta boramiz, boramiz. Senga yaxshi-yaxshi adres ko'yinglarni olib beraman. Xo'p, kelin bo'lganingda mazza qilib kiyasan. Voy, voy, voy. Shunaqa chiroyli kelin bo'lasan. Xo'p. Ha, men ham ajon, menga ham olib kelinglar. Bayramlarga, mehmonga kelsam, hammaning og'zi ochilib qoladi. Tushundim, tushundim. Albatta olamiz senga chiroyli ko'ynilarni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, yuqoriga chiqing. Va alaykum assalom. Sizni choydan qo'ydi. Bu ota o'g'il qanilar ko'rinmaydilar? Ular uxlayotdilarga o'xshab. Men hozir unga uxlash ko'rsatib qo'yaman. Yo'q, o'zim yo'qotaman. O'zim qaraymasiz, bemalol choyingizni ichib, bemalol o'tiring. Esingizdami, bog'li turg'izgan deb menga aytdingiz. Agar esingizdan chiqmagan bo'lsa, daru-daru choylaringizni iching-da. Esingizda bo'lsa, menga gapiruvdingiz, esingizdami? Yo'q, menga tez-tez uyg'otgan esingizdami? Menga qara. Men eskirdi chiqdi odamga o'xshaymanmi ko'zingga? Ha? Esingizdami, esingizdami deyurasan? Ay. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Boshqa qanaqa demayman. Esingizdami demayman. Shunaqa bo'lsin. Qolinglar, olinglar. Assalomu alaykum dada. Assalomu alaykum. Ana, ana. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom emas. Qachon odam bo'lasan sen? Ertaga dada. Shu bugun bo'lsang iloji yo'qmi? Bugun kech bo'ldi-ku dada. Yo'q, adasi, bugun vaqtida uxlaydi. O'zi kecha kech uxladi. Televizor ko'rdimi yey? Mayli. Ko'ramiz. Ertani ham ko'ramiz. Nechta tuxum yeysan, Shohsalim? 2ta. 2ta tuxum yeysan? Essizgina 2ta tuxum. Bekor ketadigan bo'ldi. Isrof bo'ladigan bo'ldi. Voy. Hazil, hazil, hazil. Mayli, olinglar. Essizda. Voy. Olinglar, choy iching. Maftuna! Maftuna, to'xta. Maftuna! Nega shuncha chaqirsam ham qaramaysan? Yana kech qoldingiz. Uzr, darslarim ko'payib ketdi-da. Doim shunday deysiz. Oyim bo'lganlarida meni hammadan oldin olib ketgan bo'lardilar. Xo'p, boshqa kech qolmayman. Xohlasang, senga xoddok yoki shokolad olib beraman. O'z pulingiz kam bo'lsa kerak, tejab, bittasini olib bersangiz ham yetadi. Voy, jinni voyimi. Xo'p, mayli, ketdik, yur. Sen xafa bo'lma, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oyim kelsinlar, aylantirgan olib chiqarlar. Harakatlaring sust. Sen raqibni zarbasini oldindan his qila bilishing kerak. Mashg'ulotlarda hammi? Hammasi mashg'ulotlarda hal bo'ladi. O'ng qo'lingni ishlatolmayapsan. Tinchlikmi, urib oldingmi? Ha, kecha ko'paytirib yubordim. Farxonni zarbasi qattiq tekkan. Kuchingni bekorga sarflamagin, toliqib qolasan. Asosiysi zarba. G'olib bo'lish uchun 24 soat ishlash shart emas. Aqlni ishlatish kerak. Keyin raqib seni his qilib tursin. Ustoz, harakatlarim samara berishi kerak. Samara beradi. Mas'uliyatni his qilishing kerak. Qolaversa, chempionatga ham mendan oz qoldi. Qani, davom etamiz. Yaxshi, yaxshi. Ha? Dada, shu narsani men tuzatsam bo'lmaydimi? Yo'q. Chunki bu qiz bolalar qiladigan ish emas. Bu aql talab qiladigan
kuch talab qiladigan ish bu. Ya'ni erkaklarning ishi bu qizim. Sizningcha sizda aql bor ojonimda yo'qmi? Yo'q. Dadasi. Yaxshilab buring. Yo'q dedimmi? Yo'q. Unday emas. Seni oying dunyoda eng aqlli insonlardan hisoblanadi. Buring. Buramay, nima qilyapman? Ko'rmayapsanmi? A buni 3 kun avval tuzatdim dedingiz. A yana nega qo'laysiz? Har 3 kunda tuzatasiz, yana buziladi. Qo'lingizdan ish keladimi o'zi yo'qmi? Mol egasiga o'xshamasa harom bo'ladi. Buni tutquchi ham xuddi seni tilinga o'xshab burro-burro aylanaveradi. Shuning uchun ham qotirish qiyin. Ye. Yosh keldingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Tuzoqmisan qizim? Opa, bu yangi kiyimlarmi? Menga ham oldingizmi, opa? Hammasi senga. Hammasini sen ol, sen kiya qol. Menga hech narsa kerak yo'q. Opamga nima qildi ekan, oyi? Qizing qayerdan kelyapti? Bo'lajak kuyov bilan uchrashib, uyob-yolan aylanib magazinlarga borishdi. Bilmadim endi nima bo'pti. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur. Bir gap bo'lganga o'xshaydi. Gapingizda jon bor. Borib qarayman. To'xta. Borma. Bir pas holi qolib, o'zi o'ylab ko'rsin. Balki o'tib ketar. Assalomu alaykum. Ana, bemalol xo'ja ham keldilar. Vaalaykum assalom, yaxshi kelding o'g'lim. Yaxshi, rahmat. Sen bola vaqtliroq kelib, bundoq uy ishlariga qarasang bo'lmaydimi? Uyda borligingni bildirib qo'yayam demaysan, ha? Bo'pti, bo'pti dedi. Darsim endi tugadi, dedi. Yo'q, hadi bolamni tergayvermang, nima baqirasiz-ku? Oydan kelayotgani yo'q-u, o'qishdan kelyapti. Bor, kiyimlaringni almashtir endi, biz choylaringni ichib bozordan mix olib kelgan. Qanaqa mix? Oddiy mix, devorga qo'qadigan mix, eshiklar buzilyapti. Ertangning to'y bo'ladigan uy. Ikkita erkak bo'lib, ikkita narsani eplolmay o'tiribsizlar. Bor. Xo'p. O'zi bu ishlarni man qiladigan ish emas, o'zi erkak qiladigan ish. Tushundingizmi? Jiddiroq qarang adasi. Bitta narsani burab o'tiraverasizmi? Hadi tez-tez qiling hamma narsani. Ugh, bugun ertak qudala keladigan ku, nima qilishyapmiz? Tez-tez ishlab, burab, ishlaringiz tez-tez qilib harakatingiz qiling. Hali hech narsa tayyor emas. Bitta o'zim faqat bitta o'zim kuyib pishibman. Voy bolam ey, qani choyga qara. Rahmat ajam. Maktabdagi ishlaring bilan charchab qolmayapsanmi? Yo'q, sekin eplayapman ajam. Voy aylanaysan. Ustozlik qilish qiyin emas ekanmi o'g'lim? Endi. Ati deb so'rayapsizmi? Nega unaqa deyapsan? So'rash mumkin emasmi, bolam? Endi 45 yil o'qituvchilik qilgan odam. Oson emasligini mendan yaxshi bilasiz-ku, dada. Ha, bilaman. Ammo sen qiyinchiliklarga chida, bolam. Keyin albatta rohatini ko'rasan. Ayniqsa bir kun kelib, sen o'qitgan o'quvchilaring aqlli, bilimli bo'lib elni og'ziga tushsa, o'qitgan ustozga rahmat desa, qiynalganlaring butunlay chiqib ketadi. Dunyoda sendan baxtli inson bo'lmaydi, bolam. Ha. To'g'ri aytasiz, dadasi. Voy ana, nevaramiz ham kelib qoldi. Voy asal qizim. Voy jonim, yaxshi bo'lib keldingizmi? Abizam sog'indiksizda. Qani bobosiga borsinchi? Ocham.
Vay asal kızım. Vay dad, mana güzelliğini karaylar ha. Ha men sizi sog'indim. Siz hammi? Qayerdan kelyapsizlar? Oq xalat kiygan doktor opani yonida. Tinchlikmi kızım? Bo'ldingmi? İşga kech qolyapman. Hozir. Papkamni tayyorladingmi? Parfilimni? Hozir. Ichidagi hujjatlarni ham sop qo'yish esidan chiqmasin. Hammasini sop qo'ygin. Bir donasi ham qolib ketmasin. Xo'p. U hammasi muhim hujjatlar, tushundingmi? Dada, bizni ham olib keting. O'g'lim, juda ham ishga kech qolyapman, to'g'risini aytsam. Adajon, bugun sinfimiz bilan teatrga borar ekanmiz. Pul bering. Rostdanmi? Qanaqa teatr ekan? Qovoqvoy bilan Chanoqvoy. Qovoqvoy bilan Chanoqvoy? Ha, bizi paytimizda ham o'sha spektaklni qo'yishardi. Ha, yangi spektakl qo'ysa bo'lmasmidi? Sen ham tushasanmi? Ha, siz ko'rgan bo'lsangiz, biz ko'rmaganmiz. A, biz uchun yangida. Ha, portfelmi? Bera qoling. Borib kela qolsin. Ha, beraman, beraman. Ha, yodimdan ko'tarilibdi. Hammasi yaxshimi? O'qishing yaxshimi? Akami o'qishga ketyapman. Ha, yaxshi, borib keling singlim. A, pul bermaysizmi? Ha, yodimdan ko'tarilibdi. Ma, ol. Rahmat akajon. Mana bu senga qizim. Rahmat. Yaxshi borib kelinglar. Yaxshi borib aylanib kelinglar. O'qishlar yaxshi ketyaptimi? Kursimizga yangi o'qituvchi kelgan, tarixdan dars beryapti. Juda ham qattiq qo'l. Qattiq qo'l bo'lgani juda ham yaxshi-ku. Sababi barcha o'quvchilar 5 bahoga, alo bahoga o'qiydi. Ha, o'tkir aka bizni shunga majbur qilyapti. Baraka topsin. O'qishga hayallamasdan boringlar. Xo'p, yo'ldan o'tayotganlaringda ehtiyot bo'lib o'tinglar. Sen jiyanlaringni olib ketgin. Qo'ldan mahkam ushlab olgin. Yuringlar tezroq o'qishga. Yaxshi borib kelinglar, bola. Mayli, sog' bo'linglar. Mayli, xayr. Xayr. Bo'ldimi? Menda gaping yo'qmi? Men ketaveraymi? Adasi. Hmm. Bilasizmi? Haligi malikaga sal qattiq qo'l bo'ling. Pul desa, darrov berolmang. Yo'q deng. Keyin o'qishdan kelgandan keyin keningga ozgina yordam berib tur deb aytib qo'ying. Xo'p. Nima qarashmayaptimi? O'zing aytsang bo'lmaydimi shu gaplarni? Bo'ladi. Men aytsam, kinim. Nima? Atin aytyapti deyish mumkin-da. Siz aytsiz? Yaxshiroq bo'lamidi? Ha, mayli. Hali bir o'ylab ko'raman gapingni ishdan kelgandan keyin. Men ketdim. Yaxshi o'tirgin. Xo'p. Mayli. Yaxshi borib keling, desa. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, oyi? Namuncha kech qolding. Qorning ham och qolgandir. Qornim to'q, mashg'ulotlar cho'zilib ketdi. Hozir kelaman, oyijon. Qayoqqa? Hozir kelaman dedim-u. Qayoqqa? Mana oyi, rahmat. Bolam. Elyorjon, kech keladigan odat chiqardi. O'zing yaxshilab gaplashib qo'ysang bo'lardi. Bo'pti, oyi. Kesin gaplashaman. Oyijon, Elyorjon yosh bola emas, o'rtoqlar bilan yurgandir. Endi bolam yomon bolalarga qo'shilib qolmasin deyman-da. Keyingi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Hali yomon yo'lga kirdi-yu, biz bexabar qoldikmi? Ey. Bo'ldi qil. Albatta. Bola aziz, odobi undan aziz deyishadi. Kech kelishi birinchi marta emas. Keyin o'qishga ham mashinada yuboryapsizlar. Nima oyi, siz ataylabdan janjal chiqaryapsizmi? Bo'ldi-ya, o'chir ovozingni. To'g'ri gapiryaptilar oyim. Sen-chi o'zi, bolani taltaytirib yuborgansan. Iya. Nima, men ortimda olib ketmanmi? Keyin u tengilar mashina minib yuribdi. Bu esa sizning obro'yingiz bilsangiz. Agar mashina minish obro' olib kelsa, qo'shnimiz Salimjon o'g'liga mashina olib bergan. Bir hafta bo'lmasdan avariya qilib, mana qo'ltiq tayada yuribdi. Guldek bola cho'loq bo'lib yuribdi. Xo'p, urushing. Mashinada emas, avtobusda qatnaydi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Keldingmi bola? Menga qara. Qayerda yuribsan?
o'rtog'imnikida darsdan keyin borib dars qiluvdik. Qaysi o'rtog'ingnikida? Shosalimlarnikida. Ye. Oyjon, eshitdingizmi? Darsda ekan. O'zi, oyi, esingizdami? Men ham yoshligimda bir-birimizkiga borib o'rtog'larimizkida dars qilardik, ertalab qaytardik. Ha. Unda kichkinalar kattalarni hurmat qilardi. Hamayli, eson-omon kelibsan, shunisiga ham shukr. Oyjon, bu nima deganingiz? Endi oyim xavotir oladilar-da. Albatta, xavotir olaman. Ha? Menga qara, sen ham ikkinchi kechga qolmagin, vaqtida kelgin, xo'pmi? Xo'p. Shundaymi? O'g'lim, ol, choyini ichgin, hozir ovqatingni suzib beraman. Qorning ham och qolgandir, hozir. Yo'q. U meni hech qachon yenga olmaydi. Qalay, Maftun? Yaxshimi? Ha, aka. Ha, baholaringchi? Yaxshi. Ha, darslaring yaxshimi hammasi? Ha, yaxshi. Qara, mana u misollarni ham yechkin. Hozir yechaman. Maftuna? Maftuna? Hoy Maftuna. Keneyim chaqiryaptimi deyman? Labbay keneyim. Chiqib idishlarni yuv. Bo'l. Men chaqiryaptilar shekilli. Xo'p, mayli baraqo. Xo'p. Yaxshi. Yaxshi. Shahlo, Maftuna idish tovoqlarini yuvyapti. Sen ham qarashsang bo'lmaydimi, a? Qani bo'l, yordamlash. Uf, oy, ko'chaga chiqsam maylimi? Mayli, boringlar. Bo'pti, o'ynab kelinglar. Voy. Opa, bir aylanib kelamiz, a? Hoy, kelin. Maftuna-yu ishlarini qilyapti. Shahloga ham uy yumushlarini buyursangiz bo'lmaydimi? Qarashmaydimi? Oyi, qiz bolani chi ishga o'rgatish kerak, ko'chaga emas. Oyi, ular shunchaki o'ynagan chiqib ketishdi. Ko'chaga o'rgangan emas, u sizning qizingiz. Ko'chaga o'rgangani ketgan. Bo'lmasa ikkita bolasini tashab boshqa shaharga ketarmidi? Qizim axir bolalari uchun ishlagani ketgan-ku. Agar eri tirik bo'lganida, kuyov bevaqt o'lmaganida ketmagan bo'lardi. Oyi, voy. Qo'ysiz choyi, yaxshi xotinga ham mana shu yerda ish topiladi. Oyi, oyijon, sizni juda ham sog'indim. Bilaman, siz ham sog'ingansiz. Kela qolsangiz edi. Oyi, men sizni tushlarimda ko'raman.
Ramziddin. Shahlo. Ehe, bolalar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Men mana buni olib kirib bering. Ehtiyot bo'lgin. Xo'p. Ure, dada. Voy. Keling, keling. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Dada. Oh. Mashina olib keldingizmi? Voy, mashina esdan chiqdi-yu. Sizga bugun shokolad olib keldim. Ertaga mashina olib kelaman. Xo'p, mana shokolad sizga. Mana. Ure. Xo'p. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, bo'ladi. Mangachi. Sizga ham bor. Mana mana shokolad, mana. Ol. Rahmat, dadajon. Kunjida isib ketdi. Ha. Bor, suv olib chiqqin. Ha. Muzlatgichdan olib chiqqin. Voy voy. Tinchlikmi, a? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shokoladinglar ham bor bo'lsin. Nima to'polon bo'layotgan ekan deb qo'rqib ketdim. Yaxshi turibsizmi? Bolada endi. Rahmat, rahmat. Bolaga shokolad berdim. Nodirjon, bolam. A shu shokoladdan bitta maftunaga ham qo'shib olsam bo'lardi-ku. Oyi, umuman esimda yo'q. Har kuni ikkitadan olaverib o'rganib qolaman. Ertaga olaman. Ertaga albatta olaman, onajon. Albatta olib kelaman. Sovchingiz bormi, oyi? Kun shunaqa kesib ketdi. Ha, oyijon, juda ham charchadim. Shokoladingni yarmini maftunaga ber. Nimaga ekan, o'zing bir. Nima men berishim kerak? Buni menga odam olib kelganlar. Voy. Belki ben versem mi ki? Opke Cihane, opke opke. Oh, rahmat Cihane, obor, obor kocuğum. Ey, tota, tota. İhtiyopu obor gine, sindirip koyma gine. Ha. Kendilerine gel peşte sen. Bor, obor koy. Ayı? Hı. Kirlis görün müydü? İşten ki gene yok hali. Bugün tunda navbatchilikdaman degandi. Esimda yo'q. Hay bolaman. Xotinini, qo'ynini o'ylaysan-u, bolani qo'ynini o'ylamaysan-a. Oyi, o'zi ishdan charchab keldim. Yana ming'ir-ming'irmi? Tog'a, shu simi uzilib ketuvdi, to'g'irlab bering. Nima? O' bola, menga qara. Seni gitarangni to'g'irlashdan boshqa meni ishim yo'qmi, a? O'zi ishim boshimdan osh tosh yotibdi, a? Buni tingir-tingir qilgandan ko'ra, u daraxt tagidagi xazonlarni yig'tirsang bo'lmaydimi, a? A? Bir ish qilsang bo'lmaydimi, a? Qanaqa qiziqish? Bo'yingni qara, mendan uzunsan-u, umuman aqling yo'q. Bor ishlarni qilib qo'ya turmasdan oldimda. Xo'p. Menga qara. Bolaga baqirmagin. Shundoq ham hamma ishni qiladi-ku bola bechora. Ramziddinni ertalab bog'chaga olib boradi, olib keladi. Maktabdan kelgandan keyin hamma uy yumushlarini qiladi. Yana do'konga un bormi, gugurt bormi, non bormi, hammasiga yuguradi. A yana nima qilsin, bola bechora? Menga qarang, oyi. Meni bu bilan umuman ishim yo'q. Meni ishimni umuman qilmasin bu. Undan ko'ra oyis kelsin-u, shu bolalarga bosh bo'lib o'tirsin. Voy. U ham o'ynagani ketgani yo'q-ku axir. Yaxshi ish bor ekan, maoshi ham yaxshi ekan. Shu bolalarimga qishki kiyim-kechak olaman deb ketdi-ku axir sening. Voy oyijon, faqat shun tarafni olasay. Menga qarang, yaxshi maosh olish uchun o'zga yurtga borib, boshqa shaharda ishlash shart emas, tushundingizmi? O'zimizda ham ish ko'p, o'zimizda ham topsa bo'ladi. Uningizchi yallo qilib yuribdi oyi. Unaqa demagin bola. Axir yakka yagona akasisan. Otani o'rnida otasan. Hammadan oldin sen yordam berishing kerak unga. Qarang-a. Bunaqa paytda, kerak paytda men aka o'rinda aka bo'lib qolaman, ota bo'lib qolaman, a? O'zi kelib hamma ishlar yaxshi bo'lgandan keyin meni umuman eslamaydi ham, keragim ham yo'q. Aka ham demaydi kerak bo'lsa. Oyi, qisqasichi, boshim og'rib ketdi. Ertaga ishlarim ko'p bo'pti. Tavba, tarafini olgan odamini qaraya. Voy xudoim. Xotini nima desa shuni takrorlaydi-ya. Voy xudoim. Onasi nimadir demoqchimisan? Dadasi, keling, yangi mavsumda. Keling, bir salonimizga yangilik kiritaylik. A, yaxshi, yaxshi fikr bildiryapsan. Albatta, yangilik kiritish kerak. Ana bo'lgan bobojon. Assalomu alaykum. Barakalla qizim, kela qol ona qizim, kela qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Voy, yaxshimisan qizim. Yaxshi keldingiz. Sog'ligingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldim. O'zing yaxshimisan? Sog'liklaring yaxshimi? Xudolaring yaxshimi? Yaxshi yurishibdimi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? O'zinglar yaxshi o'tiribsizlarmi? Nevaralari bilan? Rahmat. Xudom yaxshimilar? Xudoga shukr.
O'zlaringiz yaxshimisiz? Dadajon, siz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nevaralaringiz yaxshimi? Rahmat. Siz choyjon? Rahmat. Yaxshimisiz? O'zing yaxshimisan? Sog'liklaring yaxshimi? Yaxshi. Uydagilar yaxshimi hammasi? Tinch yuribdimi? Uydagilar salomat varishdi. Voy, assalom. Jonim. Meni ham qabul qilasizlarmi yoki faqat nevaralarnimi? Qizim, Sog'diyona bog'chaga boryaptimi? Yo'q, qaynanam qarayaptilar. O'zingizlarchi, ishlaringiz yaxshi ketyaptimi? Ha, yaxshi, rahmat. Ishlarimiz yaxshi. Ishku yaxshi ketyapti. Ammo oyin charchab qolyapti, qizim. Qo'ysangiz-chi, dadasi. Men yaxshiman, qizim. Azgina açık çay içi olsam o tip gidiyordu. Dadenge umma işe ama. Vay Salim. Ben yakara kızım. Bula degen yapını yapırayı. Sen yurguza sandın bana şu salonla açken edik. Dede Johnny. Bula siz ki hazır bundan ama muhum taşvişlerimiz var. Menge işlerse tatıma yaptı. Kozum gemi işlerse korunma yaptı. Mayla kızım. Tınç bu söyle buldu. Bo'shashim bilan o'zim telefon qilaman, bir odam bilan ko'rishishim kerak. Aha. Sen ishlarni hal qilavergin. Bo'pti, gaplashamiz. Bormasinlar. Xo'p. Ey, o'rtog'im, qalaysan? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Charchamayapsanmi? Rahmat. Qalay? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Ishlayapman, sekin. Qiynab qo'yishmayaptimi? Yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi. O'zing qalaysan? Zo'r, xudoga shukr, mana. Mashina ko'rib turganingdek, uy joylarimni qilib oldim. Tabriklayman. Sen hali ham shu ishdamisan? Ha. Ishlayapman, sekin, mehnat qilib. O'zing ham qaytsang bo'lardi. Ha, yo'q. Men biznesim yaxshi, maktabda ish olmayman. Bolangni kasal deb eshitib qoldim. Yaxshimi? Yaxshi, o'rta. Ha, salgina. Agar yordam kerak bo'lsa, tortaman. Yo'q, hammasi hozircha joyida. Ota-onam qarab turishdi o'zi. Yaxshi. Unday bo'lsa yaxshi. Agar mabodo yordam kerak bo'lsa, telefon qilgin. Rahmat, o'rtoq. Telefon raqamim bor-a? Bo'ldi. O'zingni ehtiyot qil. Sog' bo'lgin. Telefon qilib tur. Salom ayt uyingdagilarga. Kelib turgin. Xo'p. Sho Salim, sen meni ko'p jahlim chiqaravermagin. Men nima qildim? Kecha chempion bo'larmish deb ustidan kulding-ku. Esingdan chiqib qoldimi? Hazillashdim-u. Elyor, sen gapni chuvalashtirma. Yana shu hazilingni qilsang, ko'rasan mendan. Nima qilasan? Nima qilsang ko'rsatib qo'y bunga. Elyor, kichkizlama. Men seni do'st degandim, nomard ekansan. Hazilni ko'tarmas ekansan, tag'in nomard deysan. Jinnimi bu? Hazilni ko'tara olmaydi. Qo'y, mayli. Dada, nima qilyapsiz, kiring. Yo'q, mayl. Darsingni qilaver. Men xalaqit qilmayman. Xo'p. Dada. Habiba opamni sog'inyapsizmi? Nega so'rayapsan? Oyim ham, men ham sog'inyapmiz. Ha, qizim. Men ham sog'indim. Bolaligida u ham senga o'xshab dars tayyorlardi. Kitob o'qirdi, bir nimalarni yozib o'tirardi. Men eshikda turib, uni kuzatib turardim. Mayl, hech qisi yo'q. Yaqin kunlarda o'zi ham kelib qoladi. Voy, qachon keladilar? Qo'ng'iroq qildi, yaqin kunlarda boraman dedi. Sinimni ham sog'indim dedi. Voy, rostdanmi? Ha, shu. Qachon kelar ekanlar? Yaqinda keladi. Sen darsingni qilaver. Yaxshi baholaga o'qsang kelib qoladi. Xo'p. Xo'p. Amir Temur haqida o'qiganlarim shular, ustoz. Yaxshi, diyor. O'tir. Keyingi safar yaxshilab tayyorlanib kelgin. Mohinur, Aziza, yaxshilab bilib olinglar. Musobaqa 3 bosqichdan iborat bo'ladi. O'quvchilar, eshitinglar. Hamma qo'ldan kelguncha Mohinur va Azizaga yordam bersin. 1-bosqich mahorat.
Unda maktab o'quvchilariga yangicha libos andozasi chizib ko'rsatilishi kerak. Maslahat uchun bir dizayner topishimiz kerak bo'ladi. Voy ustoz, men opam ham dizayner, ham rassomlar. O'shalar bilan maslahatlashib ko'raman. Juda yaxshi. Endi ikkinchi bosqich. Tarix fanda beriladigan 3 savolga javob berilishi kerak. Ustoz, biz bolalar bilan birgalikda Mohinurga yordam beramiz. Juda yaxshi. Barakalla. Sen nomunchi, maqtanchoq Mohinurga legan bardorlik qilyapsan? Qo'ysang-chi aziz, u ham, sen ham butun kursimiz nomidan qatnashasizlar. Agar g'olib chiqsanglar, butun kursimiz faxri bo'ladi. Yutadimi? Yutqazadimi? Buni hali ko'ramiz. Aziza, hali ko'rasan, Mohinur bilimli qiz. U albatta g'olib bo'ladi. Hey Aziza, qanaqa kurs ochsana? O'quvchilar diqqat. 3-chi bosqich erkin mavzu. She'r o'qishinglar, qo'shiq yoki raqs ijro etib berishinglar mumkin. Ha, Mohinur juda yaxshi o'qiydi. U she'r ayta qolsin. Mayli, Mohinur she'r ayta qolsin. Bu odatdagidan boshqacharoq bo'lish uchun men raqs kechib beraman. Ustoz, men dramadan parcha ko'rsatib, mana spektakl qilmoqchiman. Demak, juda yaxshi. Bolalar, tanlov 10 kundan keyin boshlanadi. Tayyorgarlikni hozirdan boshlashimiz kerak. Uyga vazifa: O'rta Osiyoning Temuriylar davridagi taraqqiyoti mavzusini o'qib kelish. Yaxshilab o'qib kelinglar. Men so'rayman, xo'p? Mohinur, tayyorgarlikni nimadan boshlaymiz? Mana shu 10 kun ichida har bir bosqichga tayyorgarlik ko'rishga ulgurishimiz kerak. Mayli, men bugunoq opam bilan maslahatlashib ko'raman. Aziza, opangga ayt, Mohinurga ham yordam bersinlar. Birga o'rganib maslahatlashinglar-da. Yo'q, opam faqat menga o'rgatadilar. Qizg'anchiq bo'lmasang-chi, Aziz, axir biz bitta guruhmiz-ku. Aziza, opang Mohinurga yordam bersalar nima qildi? Yo'q, opam faqat menga o'rgatadilar. Mayli, qo'yaveringlar bolalar, o'zim bir amallarman. Ha, mayli, Mohinur. Kelinglar, undan ko'ra tarix darsidan tayyorlanamiz. Ha, to'g'ri. Qani daftarni och. Nimadir bordir. Menda ham ba'zi narsalar bor. Bu dunyo o'tkinchi. Bu dunyo birga. Kimnidir baxt yo'qlar. Kimni esa g'am. Kim hayotdan shodon, kimning ko'zi nam. Baxti borlar shukrli bo'lsin. Dardi borlar sabrli bo'lsin. Kim baland cho'qqini pastga almashar. Tilladay umrini xastga almashar. Dushmanni bir sodiq do'stga almashar. Baxti borlar shukrli bo'lsin. Dardi borlar sabrli bo'lsin. Yo'qchilikda burda nonni qadr etib, tuz ham totmay qaro kunga sabr etib, omad kelsa yaqinlarga jabr etib, baxti borlar shukrli bo'lsin. Dardi borlar sabrli bo'lsin. Noshukurlik boshga bir kun ofat solar. Noshukurlik el ichra oh rasvo qilar. Noshukurlik shaytoniylik paydo qilar. Baxti borlar shukrli bo'lsin. Dardi borlar sabrli bo'lsin. Ashor bitib axat ayt neni izlar. Faqat yaxshilikni u sizga ko'zlar. To'g'ri yo'ldan adashmaylik aslo do'stlar. Baxti borlar shukrli bo'lsin. Dardi borlar sabrli bo'lsin. Bu dunyo o'tkinchi. Bu dunyo birga. Kimnidir baxt yo'qlar, kimni esa g'am. Kim hayotdan shodon, kimning ko'zi nam. Baxti borlar shukrli bo'lsin. Dardi borlar sabrli bo'lsin.
Voy, ustoz ko. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qayerdan kelyapsizlar? Aylanib yurmiz. Xo'p, ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Darslarni qoldirish yo'q. Xo'p. Xo'p, xo'p. Mayli, yaxshi bo'linglar. Maftun. E ko'rmaysizmi bolalarni? Aytganimni qilishmayapti. Uy vazifa beraman qilib kelishmaydi. Nimadir yozsam qarashmaydi. Bilmadim, yengiligim uchun qiynashyaptimi? Siz kirib darsingizda davom etavering. Men rahbar bilan o'zim gaplashaman. Foydasi yo'q. Direktorga aytsammikin? Nima qilishni bilmayapman. Darsingizga o'tiring, aytdim-ku o'zim gaplashaman. Yo'q, menim chishlamasam kerak. Aga shu kunlarda negadir qizimning mazasi bo'lmayapti. Tez-tez nafas yetishmagan holatlar bo'lyapti, kuzatilyapti-da, shunga maslahatingiz kerak edi. Nima qilsa bo'ladi? Tajribaliroq bir mutaxassis bilan gaplashamizmi degan niyatda Nigor opamga aytgandim, ular sizni tavsiya qildilar. Tushunarli. Qizingiz necha yoshda? Qizim 5 ga to'ldi yaqinda. Avvallari ham shunaqa holat takrorlanganmidi? Yo'q, birinchi marta. Unda holsizlanish bormi? Tez-tez kuzatilyapti, avvallari bo'lmagan lekin. Unda do'stim, bir ish qilamiz. Qizni oldimga olib keling. Men o'zim ko'rib, tashxis qo'yib beraman. Analizlar topshirasizlar. Analizni topshirib bo'lib, men analizlar ko'rib chiqib, sizga javobni aytaman. Bo'lmasa, aka bir o'zini olib kelaman. Mayli. Shunaqa. Rahmat aka. Ko'rishguncha. Vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, shunaqa qiling. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Qalaysan o'g'lim? Yaxshimisan? Yaxshiman dada. Yaxshi bo'lsa yaxshi. Oğlum, sendan anchadan beri bir narsani so'ramoqchi edim. Sport bilan men boksyor bo'lganim uchun shug'ullanyapsanmi yoki o'zingga ham yoqadimi? Nega so'rayapsiz? Savolga savol bilan javob berma. Ikkalasi uchun ham. Ha, yaxshi. Demak, bilasan. Ha, bilaman. Chempion bo'la olmaganingizda ko'pchilik ustingizdan kulishgan. Mana ko'rasiz dada, siz uchun ham albatta chempion bo'laman. Baraka top. Baraka top. Men senga ishonaman. Agar o'shanda qo'limni sindirmaganimda albatta chempion bo'lardim. Afsuski shu falokat bo'ldi, hammasi tugadi. Mayli. Sen chempion bo'l, o'shanda men. Mana meni o'g'lim. Haqiqiy chempion deb maqtanib yuraman. Men senga ishonaman, o'g'lim. So'z beraman, ota. Albatta armonlaringizni ushaltiraman. Unutma, o'g'lim. Har bir yigitni avvalo o'ziga ishonchi, bilagida kuchi, shu bilan birga iymoni pok, niyati toza bo'lsagina xohlagan maqsadiga erishadi. Tushundingmi oğlum? Tushundim dada. Erimlasmi ustamda? Şu haligi kimgadir ergashib qoldi-da u. Uni kimdir yo'lda urdi. Yo'lda institutda og'aylari bor, ana shu og'aylari buni yo'lda urdi. Bo'lmasa tuppa-tusuk bola edi. Gapga kirardi. O'zim aytardim, borgin. Yaxshi o'qigan, gapga kiradigan bola, lekin pulga uch bo'lib qolyapti. Ochig'ini aytsam, shu kasbini davom ettirsin. O'qituvchilarning maoshi kam deb kimdir yo'ldan urdida uni. Shunga endi o'zingiz boshqosh bo'lib turasiz-da. Shu kasbini davom ettirsin. Bilimi yaxshi, hammasi joyida.
Ha, o'tkorjon. Hammasi yaxshilikka. Boshqa yomon odatlar ko'rmadingizmi? Yo'q. Ha, bo'ldi. Ha. İçmeydi, çekmeyotgan bo'lsa. Yo'q. Bunda birorta muammo bormi? 3-4 ta og'allarga qo'shilib qoldi shekillikda. Ha. Kim yo'lda urgan bo'lsa, shunga aytib berasiz. Bitta uraman kallasiga. Xotirami? Xo'p. To'g'ri. Xo'p, o'tkorjon. Xo'p, xayr. Dazmol qovasanmi? Ha, oyijon. Mamani ham dazmol qovar. Bu hozir quridi-da, bolaga bog'chaga kiydirib yuborishim kerak. Xo'p. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ovozingizni chiqarib o'qing. Mana dunyo xabarlaridan xabardor bo'ling. Sen nima qilasan eshitib? Hamma yangiliklarni avval xotinlar eshitadi. Keyin gazetada yozishadi. Bularni hammasini sen dugonalaringdan eshitib bo'lgansan allaqachon. O'qivering endi. Dada, axir gazetada dunyo voqealarini yozishadi. Oyimning dugonalari ularni qayerdan bilsin? Bilishadi. Kerak bo'lsa, yerni ostidagi, osmonni ustidagi voqealarni ham bilishadi bular. İnanmıyorsanmı? Yok. Ben hem inanmıyorum. Bana hazır ben sizlerle ispatlayayım. Onası kanı aitçi. Rostan Atlantik okeanı da. Hoş. Yer kımırlaş sadır bulup. Bazı bir Amerika kıtası. Hoş. Ve Afrika devletleri de. Bazı bir memleketlerde su taşkınları bulup. Adamlar köçürüldü mikin? Albatta. Rost bu. Tunov kuni xotin oshida ichdi. Shu to'g'risida. Mana mana shularni hammasini suv bosib turar joylarini hammasini suv bosib qolib, o'sha yerda yashayotgan aholini hammasini boshqa joylarga ko'chiryotganmish. Ha, voy tobi. Bizani hayotimiz yaxshi yash qilib, xudo asrasin, shunaqa narsalardan balo qazoladan. Ana mana kızım, bular hammasını bilishadi. Assalomu alaykum. Keldingmi? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Onasi, mana endi o'g'lingdan eshit. Bular kollejga borib ham kitob o'qimaydi. Faqat telefondan internet o'qiydi. Yo'q, hech naqami. Yo'q, dada. Biz dars paytida telefon o'ynasa ustoz olib qo'yishadi. Shuning uchun ham darsga kirmaysizlar-da, internetga kirasizlar. Yo'q, dada. Dada, oyimni vahimaga solavermang. Shunaqa deng. Ana kuni diyor. Nimaga sen izlab keldi desam, kompyuterxonaga borish uchun sen izlab kelgan ekan-da. Hadi, hadi. Sen yana o'g'lingni tarafini olasan. Oyi, men internetdan dars qilish uchun foydalanaman. Bilasiz-ku, yaxshi o'qib Minsk kirmoqchiman. Diyor bo'lsa mendan xafa bo'lib yuribdi. Shuning uchun kelgan. Yo, endichi o'g'lim. U Diyor bilan bog'chaga birga borgansizlar. Bitta partada birga o'tirgansizlar. Qalin do'st bo'lganlar, bunaqa urushmaydi. Yaxshi emas o'g'lim. Yaxshi bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri. Yigit kishi o'zini do'stini xafa qilmaydi. Kerak bo'lsa boshqalarga ham xafa qildirib qo'ymaydi. Bolalikdagi do'stlik bir umrlik do'stlik bo'ladi. Hayot sinovlaridan doimo birga o'tishadi. Hazillashuvdim, tep ketibdi unga. Ko'pchilik oldi uni ustidan kulganmishman. To'g'ri-da, bolam. A to'g'ri-da. Noto'g'ri gapirgandirsan, boshqa bolalarni oldida izoh qilgandirsan. Shuning uchun shu voqea yuz bergandir. Shosalim, o'g'lim, ayb sendan o'tgan. Vaqtida o'z aybini tan olib uzr so'rasham mardlik.
Dede, hazır desem çünme yaptık o. Hatta beni urmakçı buldu. İyi, nama? Sana ordinde boğanım da, ondan özür sorup yaraş boğan bulardım. Hop dede. Ben hanımda bulamam. Lekin bolamı bo'ylari cho'zilib qoldi. Hammani havas kelyapti. Oyi, anov kuni qo'shni boru bahori. Mana bu xatni akangga berib qo'y deb aytdi menga. Xat berib yubordi. Xat? Qanaqa xat? Bilmayman, o'qimadim. Yopishtirilgan ekan. Voy sotqiney. Men sotqinmasman. O'zingiz sotqinsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Men bilib qo'ysinlar deb aytyapman. Xo'p, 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 xo'p. Mayli, mayli. Bo'yi terakdaymiş. To'ppa to'g'ri. Bo'yi terakday, aqli ko'rakday. Voy. Esizda musiz ham xuddi shuniq. Jiq qizusiz-a, o'g'il otaga o'xshaysiz-a, nimaga unaqasiz? Tavba. O'zingizni o'g'lingizni maqtasa ham sizga yoqmaydi-ya? Men haqiqatni yaxshi ko'raman. Uni maqtashga hali erta. Uni ham maqtamayman, seni ham maqtamayman. Uni ham erkalatmayman, seni ham erkalatmayman. Namuncha? Akajon, hali endi qilyapsizmi darsingizni? Ha, ko'rmayapsiz. Yo'q, uyqum kelmayapti. Ha. Darslaringni, darsingni qildingmi o'zing? Ha, qildim. Ha, mayli, ke. Men ham qildim mana. Ke, o'tirsang, yangi kuch olib beraman. Xo'p. Sen ko'p siqilavermagin. Xo'p. Xo'p. Oyim yaqinda keladilar. Men bormanki yoningda, to'g'rimi? Ha. Yaxshimi? Ha, yaxshi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ha. Sen yaxshi o'qigin. Xo'p. Darslaringni vaqtida qilgin. Nima gaping bo'lsa, menga ayt, xo'p? Qani? Mana bilasiz. Oyi, oyi, sherimni aytsam bo'ladimi? Hozir o'g'lim, opang darsini qilsin, keyin aytib berasan, xo'p? Oyi, qarang, bunisi qiyin ekan, ikkinchisini yechaylik. Bo'pti, bunisini yech, keyin ikkinchisini birgalashib yechamiz, qani? Ye, xormaylar, xormaylar. Ye, dars qilyapsizlarmi? Oy, assalomu alaykum. Yaxshi turibsizlarmi, qilib? Yasha qizim, yasha qizim. Ha, nima qilardik? Dars qilib o'tiribmiz. Juda yaxshi, juda yaxshi. Erkatoy qizingiz yana erkaklik qilyapti. Voy qizim. Yo, meni qizim juda baqilli. Erkaklik qilmay, to'g'rimi qizim? Yasha bor. O'g'lingiz bo'lsa bog'chada she'r yodlagan ekan. Shuni aytib beraman deb qol jonimga qo'ymayapti. A, qana, aytib bering o'g'lim, aytib bering. Qiyin do'stim dey vatan. Shirinlikdan mi ziyoda? Go'dak uchun ona ko'ksidan shirin narsa yo'qmi dunyoda? Ilm o'tib yoshiga monat o'zgaradi har bitta inson. Bolalikda shirin bo'lsa qand, qaraganda shirin bo'lar jon. Voy o'zimmi asalim? Yashasin. Ota o'g'ilda o'zimga o'xshaydi-da, o'zimga o'xshaydi. Ha, endi sizga o'xshaydi-da, dada. Hayr, o'zimga o'xshaydi-da. Dada, ertaga shokolad olib kelib berasizmi? Albatta o'g'lim, ertaga shokolad olib kelib beraman. Ha? Ana endi Shahloxon darsini qilsin. Biz chiqib turamiz. Yuringlar. Xo'p, xo'p. Voy voy, jonimga tegib ketdi dadasi. A, bo'ldi, bo'ldi. Ertalab ham shu, kechqurun ham shu. A, bo'ldi, bo'ldi. Qachon tinch o'tirar ekanmiz bularni? Bo'ldi, bo'ldi, siqilmasang-chi. A, sen Shahlondasini qildib turgin, o'zim gaplashaman. Bo'ldi. Bo'ldi. Yur o'g'lim. Yaxshi-yu, ada. Jimmas yaxshi o'g'lim. O'zimda ham shunaqa jonimga tegdi. Xislat aka, siz bolasizmi? Ha, menman. Siz bilan ish masalasida telefonda, aniqrog'i Telegramda yozishgan edik.
Ha, esladım. Eslagandayım ha. Uzur, bizde iş sorab murojaat qiladiganlar ko'p. Shunga hammani ham eslab qola olmayman. Mening ismim Shosalim. Bu mening o'rtog'im Habibullo va Elyor. Hozir nima ish qilasizlar? Biror bir hunarlaring bormi? Biz kollejda o'qiymiz. Agar iloji bo'lsa bizga tushlikdan keyin yengilroq ish kerak edi. Yengilroq ish degan? Senlarchi? Men mashina tuzatishga shogirdlikka tushganman. Undan keyin yana bir yengilroq ish bo'lsa deb siz yoningizga kelgandik. Gap bunda, bizni korxona chet elga, Moskvaga, Koreyaga, Malayziyaga ishga jo'natadi. Bizga bunaqa ishni chala biladiganlar kerak emas. Agar muhtoj bo'lsalaring, mayli yordam beramiz. Xo'p, mayli. Xo'p, unda biz nima qilishimiz kerak? Ishga borishga uyidagilar rozimi? Yo'q, hali uyidagilarga aytganimiz yo'q. Agar ish ma'qul kelib, sharoitlari to'g'ri kelsa, albatta uyidagilarimizga aytib, ogohlantiramiz. Juda ham aqling baloki sen bolani, ha? Ota-onalaringdan so'ranglar. Rozi bo'lsalar, bizaga pasportlaring kerak bo'ladi. Pasport? Pasport? Nima qilasiz hujjatimizni? Sen kimsan? Qayerda turasan? Bilishim kerak-ku. Duch kelgan odamni ishga olavermayman-ku. Yosh ekansanlar, uyingdagilarga yaxshi maoshli ish topdim deb aytib qo'yaveringlar. Rozi bo'lsa ertaga kelarsanlar. Xo'p, o'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'rish kerak. Rahmat. Ba'zida shunday hollar ham bo'ladi. Ya'ni ota-onalar farzandiga berayotgan tarbiyangizni noto'g'ri tushunadi. O'qituvchiga kelib zarda qilishgacha ham borishadi. Siz bunday hollarda qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? To'g'ri. O'o, qizlar. Bilet kerak emasmi? Yaxshi qiz, o'zingiz olmaysiz. Kinoga tushish uchun o'zimiz chipta ola olamiz. Tinchlik bo'lsa uchun manim. Nimaga? Tushunmadim. Menga sakrayotdim bu bola. Zo'rmi shunchalik? O'yinda o'rtoq o'zingni bos. Ana kelishyapti. Sen misin o'sha zo'ravon? Ha, menman. Sen misan bizdan qizga gapirgan? Nima edi? Ushama meni. O, o'zingni bosib ol. Voy diyor, o'zi ham bizni deb kalta edi-ya. O'zi ham mart yigitdi. O'zidan katta yigitlardan ham qo'rqmadi-ya. Voy, yana shu diyor yonni olyapsanmi? Bechora Romeo va mehribon Juletta. O'zi hammasi senlarni deb bo'ldi. O'zi hammasi sizlarni deb bo'ldi. Voy, bizda nima ayb? Ularni o'zi shilqimli qilsa, bizda ayb bo'ladimi? Gapirsa ham javob bermay ketishinglar kerak edi. To'g'ri. Chiqilib, bolalarni kollejdan haydab yuborishmasmikan? Voy, ish qilib qamab qo'yishmaydimi? Jinim sili, bitta-ikkita gap eshitib oladi. Kollej masalasiga kelganda, mana Mohinur oyisi bilan gaplashadi. Qolsa kerak. Nima qilishni oyim o'zlar juda ham yaxshi biladilar. Voy, biz yomon gapirmadik-ku. Nimaga xafa bo'ladi? Bo'pti, ketdik qizlar. Mohinur. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Ol. Dorimni olib kel. Hozir oyijon. Yuragim yomon bo'lyapti. Oyijon, mana doringiz. Militsiya xonadan kelyapman. Oyi, bolalarda ayb yo'q. Nima?
Sen qayoqdan bilasan? Men ham o'sha yerda edim. Ular menda bo'lishdi. Yo'q. Ular hali seni deb talashishdimi? Yo'q, intizorni ajdan deb bo'ldi. Lekin buning nima ahamiyati bor? Axir bizning guruhimizdagi bolalarning aybi yo'q-ku. Ahamiyati bor. Chunki o'sha intizorni o'z yigitlarga ko'z suzgan. Azizani gapirmasa ham bo'ladi. Axir oyi. Nima oyi? Oyi. Oyjo, iltimos. Faqat siqilmang, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Asabiylashmang. Qon bosimingiz oshib ketsa, biz nima qilamiz? Kasal bo'lib qolsangiz. Senlar meni kasal qilishdan boshqa nimaga ham yarardinglar? Unaqa demay, oyi. Xo'sh. Gapirchi. Nima bo'ldi o'zi? Boshdan gapir. Oyi, biz o'qishdan chiqib uyga ketayotgandik. Xo'sh. Ro'paramizdan begona yigitlar chiqib bizga gap ota boshlashdi. Shunda qizlar javob bergani uchun guruhimizdagi bolalar faqat bizni tarafimizni olishmoqchi bo'lishdi xolos. Shundan keyin ular urushib ketishdi. Bor gap shu. Baribir tinch yo'l bilan hal qilish kerak edi. Qanday qilib oyjon, axir ular ko'cha bezorlari bo'lsa, yaxshi gapga baribir tushunishmasdi. Kap katta bolalar. Tinch yo'l bilan hal qilsa bo'lardi-ku. Mushtim zo'rlik, jaholat bilan biror narsaga erishib bo'ladimi? Mana oqibati. Melsaxonama melsaxona yuribman. Oy, nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi? Shoh Salim? O, dada. Namuncha yugurib ketmasang? Tezroq kirmoqchi edim-da. To'xta. Shuncha o'qib ham odam bo'lmadingsan. Otasini behurmat qilgan odam ikki dunyoda ham ko'karmaydi bilib qo'y. Behurmatlik qilmayman-u, dada. Menga orqangni qilib gapirasan? Voyo. Qaramaganing ham yaxshi ekan. Nima balo, sen yuzing bilan yer haydab kelyapsanmi? Yo'q, yiqilib tushdim. Yomon yiqilibsan-ku. Ish qilib hech yeringni sindirishmadimi? Sinmadimi demoqchi edim. Yo'q, dada. Yaxshi. Sen borib yuvinib, kiyinib, odam bashara bo'lib oldimga kelgin. Ota bola bir gaplashib oladigan gapimiz bor. Xo'p. Odam bo'lmadi. Bu odam bo'lmadi. Alyo. Ha, Diyor, qalaysan? Ha, anu kechiga hamma bolalarni topdim men. Ertaga meni yonimda turib bersang bo'ldi. Ha. Ha, hamma bolalarni yig'amiz. Xo'sh, to'xta, qovramasang. Ha, bo'la. Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom. Menga qara, qayerlarda san qilib yuribsan, ha? Boya buvingni oldilarda indamadim. Yarim kechasi kelasan. Qayerda ko'kartirding ko'zingni? O'qish edim dedim-ku, ada. Bolalar bilan shug'ullanishga zalga chiqqandik. Zalda Diyor qo'li tegib ketdi. Dada, nega meni ko'p tergayverasiz? Yaxshi gapirishim kerakmi senga, a? Axir men qatorlar. Nima sen qatorlar? Sen qatorlar bilasanmi qanaqa foydali ish qilayotganini, a? Ota-onasiga rahmat keltirayotganini bilasanmi? Hey. Sen bo'lsang ko'zingni ko'kartirib yuribsan. Yarim tunda kelasan, a? Gapir. Uzr, dada. E, qachongacha uzr so'raysan? Nima qilamiz bu yoqqa? Ha? Boshqa qaytarilmaydi, dada. Nechinchi marta? Dadasi. Shu yerdamisizlar? Ha, shu yerdaman. Qani? Nima deysan? Og'rimayaptimi?
dadasi oyim aytamanda bir iki kun aka ezikigami opa ezikigami borib dam olib aylanib kelsalar juda yaxshi bo'lardi da. Buvim hech qayerga ketmaydilar. Men ularsiz uxlay olmayman. Sen aralashmagin bola, aralashmagin. Dadasi bittasizmi oyimi farzandlari? Akangiz bo'lsalar, opangiz bo'lsalar, ularniki borib mundoq aylanib, dam olib kelsalar deyman-da. Men ham bu uyda bir erkin yashay deyman. Ularni oldida bolalarni ham urisha olmayapman. Bas qilasan, mo'zi yo'qmi? Ha? Onam, biz bilan turadilar. Hey, o'zi senlarga nima bo'lyapti? Ha? Ahvolni qara o'g'lingni. Hammasi sen tarbiyang, taltaytirib yubording bolani. Men qara. Ertadan kalitni olib qo'yasan. Umuman mashina-poshna haydash yo'q, tushundingmi? Dada. Endi meni nazoratimda bo'lasan. Ertaga o'qituvching bilan o'zim borib gaplashaman. Kerak bo'lsa umuman hech qayoqqa chiqmaysan. To' tarbiyang yaxshi bo'lmaguncha. Tushundingmi? Bo'ldi, boshqa qaytarilmaydi dedim-ku. Dadasi aytayapti-ku, boshqa qaytarilmaydi deb. Bo'ldi, o'g'lim. Mayli. Ko'ramiz qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana ko'zing ko'kartirdingmi? Dadajon, nima deb aldayapti bu? Bezori. Dadajon, ishonmang bu gaplariga. G'irt yolg'onchi, g'irt bezori. Zilola ustozi kelib hamma ayblarini aytib berdi buni, o'qimas ekan. Nima opa? To'g'ri gapiryapti opang. Qachongacha opang ustozlaringdan gap eshitadi, ha? Dada, unaqa emas, opam aldayaptilar. Mana erkatoy, ertaga men gap eshitaman. Menga qara, yonini olmagin, bo'ldi. Sen tarbiyang shu. Nima qipti tarbiyamga? Qaramang, ertadan hech qayoqqa chiqmaydi. Mashina ham yo'q, hech balo ham yo'q. Shug'ullanmaysan ham, hech qayoqqa bormaysan ham, tushundingmi? Dada, unaqa qilmadim-ku. Ertadan meni nazoratimda bo'lasan. Men o'qituvchingla borib gaplashay. Qani, nima gap ekan? Sen bilan ertaga gaplashaman. Men necha marta aytdim, o'qigin, o'qigin deb. Senga kim aytarlashsin deb? Ukam-ku axir. Bor ishingni qilgin. Hamma narsaga kerasin tepasiz. Alo. Zarifa, sen misin kızım? Aleyküm assalam. Ha, yaxşı. Hamması yaxşı. Uzin tuzim sen. Aa, şuna kadayım. Menge kara kızım. Menim azam bu mu yaptı? Bolaların ham seni juda sog'inishgan. Hı. Endi bo'ldi, kela qolgin. Bolalaringga o'zing qara. Men eplolmayapman. Ha, tez qaytmasang bo'lmaydi, qizim. Ek qurib ketsin o'sha tirikchiligim. Shu yerda ham ishlaysan-ku, bolam. Maosh olasan. Xo'p, tezroq kel. Oyim qo'ng'iroq qildilarmi? Kelarkanlarmi? Keladi qizim. Akamga aytsak zo'r bo'ladi. Onajonim men. O'zim oyajonim biz bilan parklarga boradilar. O'zimizni uyimizga ketamiz. Oyim kelsa xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Qiynalmaymiz keyin. Hammasi yaxshi bo'ladi bolajon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Suxjona qalaysan? Ma olma. Rahmat. Juda ham shirin. Babamni bog'laridan. Ma'shir bilaman. Men sizlarni olmangiz,
Homligimda qolmangiz. Nor toyvoyga o'xshabsa, voy qornim deb qolmangiz. Yaxshi ekan. Meni bobomni katta bog'lari bor. Meni ham oborasiz? Ha, oboraman. Mang tashkurcha. Men ham yaxshi ko'raman. Olma shirinmi? Juda ham. Asardan ham shirin. Ha, shunaqa. Rahmat. Ha, doktorlar nima dedi? Vahimali emasmi? Avval olib kelinglar, keyin ma'lum bo'ladi dedi. Haligi o'ta nima edi? Yurak parogi. Ish qilib, yurak parogi bo'lmasin. Xotinlar uni xavfli deyshyapti. Voy onajon, vahima qilavermang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Avval doktorni oldiga olib boraylik. O'shinga qarab nima qilamiz? Men ishdan ruxsat oldim. Yaxshi qilsin. Dada, duo qiling. Ishga kechiking. Iloho, amin. Kasbkorlaringga baraka bersin. Navaragina ham sog'-salomat bo'lib yana bag'rimizga qaytib kelsin. Allohu akbar. Bugun kechroq kelaman. Mayli. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Yaxshi bo'ldi. Tayyormisan sen? Ha, ke tayyorman. Yaxshi. Biror gap bo'lsa qo'ng'iroq qiling. Men telefonim o'zim bilan olaman. Shunaqa qiling. Mayli, yaxshi borib kelinglar, bolam. O'tkirjon o'g'lim. Bardam bo'l. Insonning boshida bunaqa kunlar bo'ladi albatta. Allohim u sevgan bandasiga dard, g'am tashib beradi. Lekin insonning o'zi har bir kuniga shukr qilsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. G'am tashish ortda qoladi. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, bolam. Rahmat aka. Yaxshi ham meni baxtimga siz bor, oyim bor. Duo qilib turinglar. Mayli, bolam. Siqilma. Boring. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi bizga ruxsat dedi. Mayli, bolam. Endi bizga ruxsat dedi. Yaxshi, borib kelinglar. Ketib bo'lmas. Endi nima qilamiz? Peshonamizda shunisi ham bor ekan. Xo'sh. Qani choy? Olib kelmadimi qizing? Hozir. Aytdim, hozir. Dada, men masalaga tushunmadim, yordamlashing. Qaysi masalaga? Mana, mana bu. Xo'sh. Yetti kere beş necha o'zi? Yetti kere beş, 35. Xo'sh. Xo'sh, beshdan. To'g'ri yechibsan, o'g'lim. Barakalla. O'z aqling ko'payib ketyapti-da. Siz yordam bersangiz, oson yechaman. Ha, men bularni ham yechib kelsang, ko'rib beraman, xo'pmi? Ha. Bora qol. Bilmaganingni opangdan ham so'raver. Xo'p, dadajon. Ha, Elyor negadir kech qolib ketdi. Qayoqqa ketdi ekan? Ketishini, qayerga borishini aytmoqmidi? Yo'q, aytmadi dadasi. O'sha ustaxonada bo'lsa kerakdi. Buni bundoq tergab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi, dadasi. Ha, mayli, mayli. Qo'yaver. Ishlayversin. Ozgina aqli kirsin. Odam bo'lsin. Ozgina pishadi ish bilan. Obro'yingizni o'ylang. Tanish bilishlar ko'rsa nima deydi? Tanish bilish. Ha, nima? Ornomisdan o'ldiradi-ku bunaqada. Nimasiga nomus qilyapsan? Ishlayapti. Halol bo'lsa. O'rtoqlarimni oldida bir kuni ustaxonaga ketyapman ishga deydi. Kerak emas menga. O'tgan kuni ustaxonada dugonam ko'rib, nima pulga zo'riqib qoldinglarmi dedi. Gap qistirdi. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim, dadasi. Ha. Avvalgi o'rtoqlarga qo'shilib, kafema kafada deb yursa, obro'yi ortib qoladimi? Men shunday bo'lsin deyapmanmi? Hammasiga o'sha o'qituvchi aybdor.
Sen yaxshisi o'qituvchisiga borib rahmat degin. O'g'lingni to'g'ri yo'lga soldi. Ha, qiyin bo'lsa ham ishlasin. Pishadi hamcha. E nima? Sizni obro'yingizni o'ylab gapiryapman. Dars qilsin, o'qisin deyapman-da. Ha, xo'p, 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 kesin gaplashib ko'raman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi qizim? Ke. Ukang keldimi? Ha, keldi. Yungan kirib ketdi. Yuvinib qos chiqib qolsa kerak. Mana javob keldim, dada. O'qishlaring yaxshimi o'zi? Ha, rahmat, dada. Ha? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Ke. Va alaykum assalom. Ke o'tir. Yaxshimisan? Rahmat, dada. Kech qop ketding Elyor? Ha, bugun biroz ish ko'payib ketdi. O'shanga xo'jayinimiz bugun men bilan sen ham qol dedilar. O'shanga kech qop ketdim dedi. Ha, endi to'g'ri. Hunar o'rganganing ham yaxshi. Kelajakda institutga kirish haqida ham o'ylash kerak. Tayyorgarlik ko'ryapsanmi? O'ylab qo'yganman. Xudo xohlasa repetitorga qatnayman dedi. Yaxshi. Bulgurasam ish qilib. O'tkir ekanda kitoblarning audio variantlari bor ekan. Uni eshitib, ishimni ham, uni ham baravar olib ketaman. Eplaysan ish qilib? Ha, men ham o'tkir ekanga o'xshab tarixchi bo'lmoqchiman. Ha, yaxshi. Faqat yaxshilab o'qigin. Vaqt ko'rsatadi o'zi. Daydib yurmagin yana. Xo'p, dada. Rahmat katakan. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Tog'a, menga ham o'rgating. Xo'z, to'xtab tur, to'g'ilab oling. Aka, charchamayapsizmi? Yo'q. Yasha jiyan, supuryapsanmi? Yaxshilab supurgin, xo'p. Mabetlarni ham yaxshilab supurgin, xo'p. Abdurahmon, bo'lib qoldi mashina? Ha, bo'lib qoldi. Tez bugun ish bor. Tezsiz bu. Oyim keldilar. Voy, oyijon. Oyijon. Voy, qizni juda ham sog'inib ketdim, o'zim oyijonim. Assalomu alaykum, oyi. Bolajonim. Ayjon, Nozanin? Nozanin. Voy. Chiqdi sening kelish shekilli. Oy, yaxshi keldingmi? Mana keldilar. Voy, o'zim o'rkilay seldi. Voy, sog'inib ketdingi. Qiynalma deysan uchun. Qiynalma deyman. Voy, o'zim o'rkilay. Sinib yaxshimisan? Qoshqoq yaxshi keldingmi? Yaxshimisiz. Sog' bo'lgin. Yaxshi kelgan bo'lsang bo'ladi. Yaxshi keldingiz. Yaxshi keldingizmi, opa? Mana oyigam kelgani yaxshi bo'ldi. Ayangam keldi. Yaxshi keldi. Esin omon keldi. Mana ishlab keldi. Bolalaringga o'zing bosh bo'lgin, ilohim. Yaxshi kelganingiz bo'ldi. Yura qo'y. Keling. Yur qizim. Yuring, yuring. Voy, o'zim o'rgilay senda. Qizingiz betob ekanligini bilganingizdan keyin vaholanki sizga katta pul kerak bo'lgan. Ammo shunda ham kasbingizni o'zgartirishni o'ylab ko'rmaganmisiz? Kasbga bo'lgan muhabbatingiz otalik mehridan ham ustunmi? Ba'zan hayot tashvishlari bilan bo'lib, hattoki o'z farzandlarimga ham vaqt ajrata olmay qolaman. Ana shunda taqdirning o'zi sizga bolang borligini eslatib qo'yarkan. Ha. Bilasizmi, Adiba? Boshimizga tushgan har bir kun bu Allohning irodasi. Toki yer yuzida inson zoti bor ekan, ular bir-biriga dalda bo'lib yashaydi. Men og'ir kunlarimda mana shu yaqinlarimga ishonaman.
Ama ular seni har doim ham o'ziga yaqin ola vermas ekan. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Aziza, Mohinur, vaqt juda ham oz qoldi. Tayyorgarlik ko'ryapsizlarmi? Ha, ustoz, falladan tayyorgarlik ko'rib bo'ldik. Endi raqs o'rganish uchun raqs tugaragiga bormoqchimiz. O'zi aslida sen raqs tugaragiga borishing kerak emas, Mohinur. Nimaga ekan? Chunki sen raqsga tushishni epla olmaysan-da. Voy savli, sen o'zi epla olarmikansan? Hech qisi yo'q. Mana, raqs tugaragiga borgandan keyin o'rganib ketadi. Mayli, bo'shashmanglar. Asosiysi harakat bu. Xo'p, bunda tayyorlaninglar. Uy vazifasini so'rayman. Ustoz, qarang, Usmon jim o'tirmayapti. Shuni ham eshitish shartmidi ustozga? Usmon, tayyorlan. Birinchi bo'lib sendan so'rayman. Uy vazifasini. Mohinur, qalaming berib tur. Ber kitob oldimda tursin. Oldim-a, o'qib olay. Bo'lmasam ustozga aytib beraman. Ustozga aytsang do'st bo'lmayman. Mayli, o'qi qol. Keyin o'qiyman. Ada, bilasmi men kim bo'lmoqchiman? Xo'sh qizim, kim bo'lmoqchisan? Sizga o'xshagan bankir. Nega endi menga o'xshagan bankir bo'lmoqchisan? Balkim onangga o'xshagan o'qituvchi bo'larsan. Hecham deb, qachon qaramay oyimga shikoyat bilan kelishadi. Uyda ham tinchlik yo'q. Biz bilan dars qilmay, o'zini ishi bilan mashg'ullanadi. Ona qizimi. Mana sizga mazza. Pullarni sanab sarab davlatga topshirasiz. Qolganini bizga olib kelib berasiz. Senga kim aytdi? Pullarni cho'ntagiga solib olib keladi deb. Mana Aziz aytdi. Aziz, o'g'lim shunaqa dedingmi? Tushunarli. Ha, yaxshi. Ha, tushunarli. Qani kech qizim? Bor, qizim. Qalaysan? Yaxshi. Sog'lig'ing yaxshimi? Isming nima desam? Sug'diyona. Sug'diyona? Ko'ylagingmi chiroyli? Kim olib berdi buni? Dadam. Dadang? Dadajoning yaxshi ko'rasan? Oyimlarni. Ha, yaxshi. Hozir men seni tekshirib qo'yaman. Chuqur-chuqur nafas olasan, xo'p? Xo'p. Qani? Og'ridimi? Ay. Tushunarli. Yaxshi. Ke qizim, sen boraver. Nima bo'pti, tinchlikmi? Sizlar tashqariga chiqib toza havoda aylanib turinglar. Bizni dadasi bilan ozini gaplashadigan gaplarimiz bor. Ko'chada kutib turinglar, hozir chiqaman, xo'p? Xo'p, yaxshi. Yur. Aka, qizimga nima bo'pti, rostini aytavering. Gapni indalosi shuki, qizchangizda tug'ma yurak parog'i bor. Tug'ma yurak parog'i? Ha. Axir qizim 5 yoshga to'ldi. Tug'ma yurak parog'i bo'lsa, tug'ilganda yo'q, ma'lum bo'lmaydimi? Men afsuski yo'q. Bu kasallikni
tanangizda borligini 30-40 yoshda ham bilsa bo'ladi. Ba'zida esa tug'ilganda, ba'zida 1 yoshda, 10 yoshda va hokazo davom etaveradi. Bola tez-tez kasallansa, shamollasa yoki kam quvvat bo'lsa, bu holatni aniqlash mumkin. Tushunarli. Tushunarli. Nima qilamiz aka endi? Endi buni tezda jarrohlik muolajasiga olib davolash kerak. Shunda qizimizga yaxshi bo'ladi. Shuning uchun tezda shifoxonaga yotqizishni harakatini qiling. Dori-darmonlar nima bo'ladi? Dori-darmonlar o'zimizda bor. Lekin yo'qlari bo'lsa, men sizga aytaman, yozib beraman, olib kelib berasiz. Endi aka siz o'zimiznikisiz. Ochig'ini aytib bering. Operatsiyaga qancha pul ketadi? Endi men bilmadim. Biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. To'liqroq bilib olish uchun kassaga uchrasangiz, qizlar sizga ma'lumot beradi. Tushunarli. Bir amallab toparman pulni. Bugun juma. Dushanba kuni yotqizsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Qancha tez yotqizib, tezroq muolajalarni boshlasak, tez harakat qilib, qizaloqni tezroq operatsiya qiladigan bo'lsak, qizaloqqa shuncha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Rahmat aka. Dushanba kuni kelamiz. Xayr. Rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi borib keldinglarmi? Yaxshi. Bo'ldi. Doktorlar nima dedi? Ko'rdi. Biz suvda yana bilan tashqariga chiqib ketdik. Doktorlar bilan o'tkirak ham gaplashdilar. Xo'sh. Shifokor ko'rikdan o'tkazdi. MRT ham qildik. Kardiogramma qilib, eshitib ham ko'rdi. Sug'di yonida tug'ma yurak parogi bor ekan. Nima? Qizimga nima bo'ladi endi? Vahima qilma. Operatsiya qilsa tuzalib ketadi. Siqilmay. 2 kundan keyin. Dushanbadan shifoxonaga yotqizamiz. Siqilmay. Qizimga nima bo'ladi endi o'zi? Siqilmay qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Tezroq operatsiya qilinsa tuzalar ekan. Yaxshi ham tezroq olib kelibsizlar dedi. Nima? Nima? Qiz shifokorlar operatsiya qilsa tuzaladimi ishqilib? Jajjigina qizimning boshida shu dard ham bor ekan. Ey xudo. O'zing shifosini ber. Mayli. Tayyorgarlik ko'rib, dushanbadan qolmasdan olib boramiz. Ha. Albatta olib boramiz. Feruza sen maktabingdan ruxsat olgin. Chunki yonida bo'lishing kerak. Ruxsat olaman. O'zim ham yotaman. Qizim, siqilmay. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo shifosini bersin. Mayli, bora qoling. Maosh qachon olasan? Yaqinda oldim-ku. Endi oy oxirida olaman. Dadamlardan so'rab ko'rsammikan, ha? Yo'q, ularni bezovta qilmay turgin. Men bir maslahatlashib ko'ray, do'stlarimdan so'rab ko'raychi. Keyin aytaman senga chaqirib. Sen uyda bo'lib turgin.
kelgan yuzdagi gaplashamiz. Xo'p. Albatta, yaxshi. Yaxshi. Bo'pti, sog' bo'ling. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? O'tiring. Rahmat. Qalaysiz? Uydagilar yaxshimi? Tog'amlar? Rahmat, hammasi yaxshi. Rahmat. Uydagilar tinchmi? Xolamlar, tog'amlar, hammalari yaxshimi? Charchamayapsizmi o'zingiz? Rahmat, Xudoga shukr. Ijodlar bilan. Ko'rib turganingizdek. Charchamayapsizmi harakatlar bilan? Yaxshi ketyaptimi? Rahmat, Xudoga shukr. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi. O'tkir, eshitdim. Qizingizning mazasi yo'q ekan. Tinchlikmi? Shunaqa bo'lib qoldi. 1-2 oy bo'ldi. Shunaqa. Mazasi yo'q. Endi peshonasida bor ekanda. Operatsiyadan keyin o'tib ketadi deyishyapti vrachlar. Shu kattaroq mablag' ketadi deyishyapti. Shunga agar imkoniyatingiz bo'lsa, ozgina pul tomondan qiynalib turgandikda. Shunga yordam bersangiz, tezroq qaytarardim. O'tkir. To'g'risini aytsam, menda ham imkoniyatim yo'q. Bo'lganda albatta yordam berardim. Xafa bo'lmang. Mayli, uzr. Siz bezovta qildim. Yo'q, yo'q. Hammasi joyida. Sog' bo'ling. Alo. Ha, uzr. Ha, hozir qarindoshimiz keladi. Qarz so'rab o'tiribdi. Gapirma. Nima? Bankga kelganda? Tushunarli. 243 maktabga soat 10 da metodist bilan birga. Keling. Tushundim. Metodist bilan boramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Nigor opa? Assalomu alaykum. Abdurahmon, o'qishlaring yaxshi? Yaxshi, rahmat. Abdurahmon onasisiz? Ha, oyisiman. Tanimadingiz-a? Men Zarifaman. Zarifaxon. Tanidim, tanidim. Yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Nima bo'ldi? Anchadan beri ko'rinmaysiz. Ha, endi. Nima gaplar? Abdurahmon o'qishlari yaxshimi? Abdurahmon juda ham qobiliyatli. Eng aloqachi o'quvchilarimizdan biri. Shunday bolani tarbiyalaganingiz uchun sizga katta tashakkur. Rahmat. Rahmat sizga, opajon. Onamga rahmat, opajon. Onam oq yuvib, oq tarab o'tirdilar. A, o'zingiz qayerda edingiz? Hey, so'ramang, opajon. Ancha yil erim kasal bo'lib yotdi. Undan so'ng taqdir ekan qazo qildilar. Xabarim bor. Ancha qiynalib qoldik. Biroz ko'proq pul topaman deb o'zga yurtlarda ishlashga majbur bo'ldim, opacham. Ancha ishladim, qiynaldim. U yerda ko'p ishladim. Do'konda ishladim. Lekin ishlagan pullarimni hech birini ola olmadim, opacham. Yana qaytib keldim, opajon. O'zimizning yurtimiz eng zo'ri ekan, opajon. O'zimizning yurtimizdan qo'ymasin ekan. Bilasiz, opajon, ancha yillar, 10 yil chamasi qo'shni kollejda ishlaganman. Informatikadan dars berganman. Shunga sizdan ish so'rab keldim, opajon. Ish. Agar qo'lingizdan kelsa, yordam bersangiz, opajon. O'zingiz ishlagan kollejga borib ko'rmadingizmi? Bordim, bo'sh o'rin yo'q ekanda. Shunga oldingizga keldim. Moldapa? Ha, men. Bizda bo'sh o'rin bormi? Informatikadan dars beradilar. Shunaqa deng. Mayli.
Hazır yanınızda Jonathan'a gəpləşib olasız. Zarifa xan. Labay. Hazır bizə deyim, həmma cəhə bənd ekən. Ləkin yarım stafka informatikadan dərs bersəyiz bolarkən. Hazırca işləb durin, keyin yana oylaşıb görəmiz. Rəhmət apacan, rəhmət. İlahim umrizdən bərəkə tapın. Bolalarınız rahatını görün apacan. Sizgə rəhmət şunaqa bolalar voyaga yetkizganınız üçün. Rəhmət apa. Rəhmət, sağ olun. Salamat olun. İşçiler vaxtıda giriş yaptı mı? İşler hamas joyda mı? Hı, hamas joyda. Nima bo'ldi? İşçiler vaxtıda ishlab turishdimi? Hamas yaxshi, ishchilar. İşçilerden şikayet yok mu? Yok. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Ye. Sen jar qalaysan? Sog'liklaring yaxshimi? Sog'liging yaxshi. Qaysi jamoa uchrasiz? Assalomu alaykum. Uzr bezat qilmadimmi? Yo'q, o'rta. Qani ki? Sende işim bu arada. Yaşım sen. Rahmat. Qaysi şamol uçurdu? Şu... Kızımın mazası bu yetkendi. Az güne. Yüreğine operasiya qilishimizga doğru geldi. O'shanga bir 30-40 milyonca pul kerak edi. Uzur, orta... Bu yoqni yaqinda ochdim. Qancha ishchilarim bor. Bularga oylik yetkazishni o'zi bo'lmayapti. To'g'ri tushunasan endi, o'rta. Ishni yurg'izishni o'zi bo'lmayapti. Qo'limda qancha ishchi bor. Bo'lsa jon deb berardim, o'rta. O'shanga o'zing bilasan. Mayli, gaplashamiz. Sog' bo'lgin. Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Kelib turgin. Sog' bo'lgin. O'rtoqlarimni hammasi mana shunaqa. Sal ishing yaxshi yursa bo'ldi. Kelib qarz so'rayveradi, so'rayveradi. Yaxshi ham pul pechatlamayman-ku. Nechinchi epizod ekan? 4-chi epizodmi? A, yo, 3-chi menimcha, 3-chisi. Endi nima qilamiz? Yuristlarni aytishicha, korxonani qimmat qog'ozlarini sotishimiz kerak ekan. Keyingi epizodga ham. Yuristlarni aytishicha, barcha qarzlarni yopish kerak ekan. Qarangman bu. Bo'ldi, xo'p. Ey, xormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Okay, yaxshi. Qalaysan, va alaykum assalom. Charchamayapsan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat, shukr. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Bir o'zingni maslahatlashim bor edi. Xo'p, bo'ldi, okay. O'shin gaplashib olsak bo'ladimi? Hozir 5 minut gaplashib olaylik. Xo'p, bo'ladi. Uzr, ish payti seni bezovta qilib qo'ydim. Bemalol, bemalol. Shoh Mirzonaqa shu ozgina qizchamni mazasi bo'lmayotganda. O'shanga operatsiyasiga juda ham katta pul kerak bo'lgan. Bir 50-60 milyon pul kerak. O'shanga umuman iloji bo'lmayapti-da, shu 10-15 milyoncha topolmayapman. Shunga sharoiting bo'lsa, 2 oy, 3 oyga amallab berib tursang yaxshi bo'lardi, o'rtoq. Hozir men ham ozgina rasxod qilib qo'ydim-ku, o'rtoq. Mayli, o'ylashib ko'ramiz, telefon qilaman, bo'ladimi? Telefon qilib o'raman. Yaxshi bo'lardi, bir o'ylab ko'ring. O'ylab ko'raman, telefon qilaman, o'rtoq. Kutaman, harakat qilaman. Iltimos. Bo'ldi, xo'p. Men yana qo'ng'iroq qilaman. Bo'ldi, xo'p, telefon qilaman, harakat qilaman. Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, mayli, o'rtoq. Xo'p. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Habiblarga siz so'rab kelishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Charchamayapsizmi ishlaringizda? Hammasi yaxshimi? Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Ozgina maslahatlashim bor edi siz bilan. Xo'p. Kichkina qizcham bor, 3 yoshli. Ha? O'shani mazasi qochib qolganda. Shunga yuragini operatsiya qiladigan bo'lib turibmiz. Shunga puldan 1-2 oyga yordam qilib tursangiz yaxshi bo'lardi. 3-4 kunda keyin operatsiya. Mayli, ko'ramiz, xabarlashamiz. Imkon bo'lib qolsa qo'ng'iroq qilarsiz. Bo'ldi, bo'ldi, mayli. Maylimi? Xo'p. Mayli aka, sog' bo'ling. Charchamang. Assalomu alaykum dada. Yo, va alaykum assalom. O'g'lim, yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Ha, rahmat.
Rahmat dede. Maktabga kech qolasan. Qani, tezroq nonushta qilchi. Bo'la qol. Dadajon, bugun meni maktabga olib borib qo'yasiz. Bo'pti, yaxshi. Tezroq choyini ich. Ishga kech qolyapman. Bo'la qol. Dadajon, siz ham ishingizdan kech qolsangiz, ishingizni urishadimi? Seni akang olib borib qo'yadi. Dadangning majlislari bor. O'g'lim, meni hech kim urushmaydi. Sababi, men hech qachon kech qolmayman. Tushundingmi? Unda men har kuni o'qishimga o'yiz olib borib qo'ying. Nima? Sen har doim kech qolyapsan? Akang seni olib boradi-yu. O'zlari kechikib turadilar. Meni esa urushadilar. Seni deb darsdan kech qolaman deb urushadilar. Zilola, Elyorni chaqir. Xo'p. Hozir akangni boplaymiz. Bo'la qol. Menga qara, o'g'lingga gap ta'sir qilmaydi shekilli. Erkalatib yuborgansan-da. Nima bo'ldi yana? Bilasiz-ku buningizni. Turg'izdim, uyg'otdim. Turmayapti. Shu paytgacha uxlaydimi? Assalomu alaykum, ada yaxshimi oldinglarmi? Va alaykum assalom. Ha, va alaykum assalom. Shu paytgacha uxlaysanmi, o'g'lim? Ha, uyquchi polvon, turdingmi? Mana qara. Sen ukangga o'rnak bo'lish o'rniga o'zing peshingacha uxlayapsanmi? Nima? Dada darrov o'g'lingni chaqib berdimi? He. To'g'risini aytdim. Men har doim dadam bilan birga boraman. O'zing bilasan. Bo'la qol, dadang kutyaptilar. Bo'la qol. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Bugun sal kechroq qaytaman. Xavotir olmanglar. Bo'pti, yaxshi borib keling. Bo'la qol, tez-tez. Turay dangasa. Dadam nima dedilar senga? Nimaga yotib olding? Bor, hammasiga sen aybdorsan. Voy. Elyor, tur dedim. O'qishga kirarmish yana. Adasi, usta chaqirib yuboring. Dadasi. Pastdan 4-inchisi A, tepadan 2-inchisi O. Bilmayman. Qanday so'z bo'ladi? Bilmayman. Eng mashhur aktrisaning nomi. Bilmayman dadasi, bilmayman. Sen o'zing hech narsani hech qachon bilmagansan. Yaxshi ham seni men olganman. Chunki men ham o'sha paytda hech narsani bilmaganman. Menga rahmat de. Rahmat, yana bir marta o'la o'lgunimcha xizmat qilaman sizga. Bo'lmasa hech kim olmasdi seni men bo'lmaganimda. Bo'ldimi? Bo'ldi. Endi turib borib, vannani tuzating, joylarni tuzating. Usta chaqiradigan ish emas. Shunda chiqib birab qo'ysangiz bo'ldi, qiyinchilik joyi yo'q. Gazetalaringizni tashlang-da, borib uy ishlarini qiling. Krossvordingizni qo'ying. Ey, menga qara. Sen qachon javrashingni to'xtatsang, jumrakdagi suv ham tomchilashni to'xtatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum. Menga ish buyurguncha mana kap-katta o'g'lingga ish buyur. Qachon qarama, Shosalim choyini ichiva. Shosalim ovqatingni yeva. Shosalim joying tayyor, uxla. Dadasi turing, ish qiling. Dadasi u yoqqa borib keling. Dadasi bu yoqqa borib keling. Bo'yi mandan baland bo'lib ketgan buni. Ishlatmaysanmi? Mana o'g'ling qilsin. Mandan 3 yosh kichkina bor yo'g'i. Bo'yim qatori bo'lib yotibdi. Oyi, nima bo'ldi hozir? Hayronman, bitta jubinini tuzatib qo'ying desam shuncha gap. Sen ham tuzatishlarni bilmaysan, o'g'il bo'lding, balo bo'lding. Jomre tuzatishni bilganingda men shunchalik gap eshitmasdim. Vanna jomrega aytyapsizmi? Ha. Ha. Mana borib ko'r vannani. Bir tomchi suv oqmayapti. Yo'q. Voy voy voy, bizani qo'li gul ustamizdan o'rgili. Eringni qo'li gul, xotin, eringni qo'li gul. Rostana. Hay. Ertabdan buyon 2 soat urinib o'zim tuzatib qo'ydim-ku. Kecha do'kondan yangi brakochka olib keldim, o'rnatib qo'ydim.
A, qilsang qilibsan. Otang uchun bir pas jim o'tirsang, o'lib qolasanmi? Axir o'zingiz yolg'on gapirmagan degansiz, dada. Hamma narsani o'zini vaqti, o'zini joyi bo'ladi. Yaxshilik yo'lida yolg'on gapirish ham mumkin. Tushundingmi? Sen otanga o'xshamading-da. Kimga o'xshading? O'zimga o'xshading. O'zimga o'xshading. Ha, o'zim o'rgili. Bo'pladi. Agar adangga shunaqa o'rnak bo'lib tursang, bunda nam zo'r yo'lga kirib ketalla. O'z maoshidan qoniqmay noliydigan hamkasblaringizga nima degan bo'lardingiz? Bilasizmi, Adibaxon? Bir kuni Mavlono Rumiydan so'rashibdi. Qo'ylar qurbonlik uchun yaratilgan. Uning go'shtini hamma iste'mol qiladi. Lekin ular suruv-suruv bo'lib ko'payib ketadi-yu, itlarga hech kim tegmasa-da, ular ko'payib ketishmaydi, deb so'rashibdi. Shunda Mavlono shunday debdi. Itlar kechasi bilan daydib, tong sahar uyga ketadi. Qo'ylar esa tong sahardan hamisha uyg'oq bo'lib, tongi nasibasidan bahramand bo'ladi. Ko'payib ketaveradi, degan ekanlar. Shunday ekan, har tong saharda erta turib, yaxshi niyat bilan so'ralsa, u albatta amalga oshadi. Ha, to'g'ri o'qish kerak. Ne senga o'xshamaymiz? Biz ham senga o'xshab o'qisak, biz ham sinf ko'mib olamiz. Qayerda yuribsiz aka? Darsga kirmabsan? Yo'q, hozir kirdim. Ishxonaga borgandim. Ishxonada maoshimni berishgandi. Yaxshi bo'pti-da? Aka, mana buni olib qo'y. Ishdan keyin nima qilmoqchisan? Sug'diyona tuzalib ketsin. Va alaykum assalom. Yo'q, o'zingga ishlatgan ko'sting. Yo'q, olib qo'ying aka, sug'diyona uchun. O'zingga ishlata olmaysan. Olib qo'yavering aka. Menga hali pul zarur emas. Rahmat. Mayli aka, men darsga bora qolay. Bu oxirgi safar, qizim? Yo'q, bormayman. Nimaga bormaysan? Qizim, shu oxirgi kelishimiz. So'z berasmi? Ha, hozir kirib chiqsang, chiroyli bo'lib sog'ayib ketasan, dadasi. Qizim, yur. Yur, opa. Yo'q, bormayman. Keyin aytgan narsangni olib ber. Sog'ayib ketasan. Opa, qizim. Oxirgi marta, qizim. Kel, qizim. Assalomu alaykum, buvijon. Voy jonim meni, assalom meni, yaxshi keldingmi? Qonning ham ochgandir. Kel. Ma, choy ichib ket, bola jonim. Yaxshi ham siz borsiz. Siz bo'lsangiz ko'chada kutib qolmayman. Voy o'rgilib ketay sendan. Oy, nish bor. Akang o'qishda. Voy bola jonim, sen bo'lmasang men ham zerkib qolaman. Buvijon, choyimni ichib olay, keyin sizga kitob o'qib beraman. Voy, o'rgilib ketay sendan, mehribonim meni. Al. Aliq, al, olmamni. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yana nabirangizga nimalarni o'rgatyapsiz? Mehr-oqibatni, qizim, mehr-oqibatni. Qani, oyijon? Labi. Bir ikki kunga opamlarnikigami, akamlarnikigami borib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Biz sizning yoningizda bolalarni urishmayapmiz. Ko'ryapsiz-ku, quloqsiz bo'lib ketishyapti. Qizim, urishib tarbiyalab bo'lmaydi. Pat nasihat qilib o'rgating. Bola yaxshi gapni oshig'i bo'ladi, ona qizim.
Şu Ozod akam sizni xafa bo'lmasinlar deb Elorjonga. Buvim ketsalar men ham ketaman. Oy, o'rgilib ketay o'zimdan. Sen meni gapimi bo'lma. Bor xonangga kir. Ana ko'rdingizmi, sizni deb menga gap qaytaryapti. Yonini olasiz. O'zingizni bechara qilib ko'rsatasizmi ey? Mayli bolam. Sizlar tinch bo'lsanglar bo'ldi. Xo'sh, qachon olib qo'yasizlar meni? Nega men olib qo'yarkanman? O'zingiz qo'ng'iroq qilib, ukanikida zerikdim deng. Mayli bolam, mayli. Ma, Muhiddinjon, raqamni terib bergin amakini. Men tashlab ketaverasizmi? Siz bo'lmasangiz darvozani kim ochadi? O'rgilay bolam. Ma, terchi. Mana chaqiryapti. Yaxshimisan bolam? Men seni ovora qilib qo'ymadimmi? Ishdamisan? A. Nima desam ekan? Meni bir iki kunga uyinga olib ketsang bo'lardi. Nabiralarimni sog'indim. Hop. Mayli, bolam. Hop, kutaman. Bola jonim, sen oyijonning aytganini qilgin. Xo'pmi? Yaxshi yurgin. Xo'pmi? Men tashlab ketasizmi? Yakshanbada dadangga aytsang, meni oldimga olib boradi, xo'pmi? Sabr. Ketmasdan turib, kelishini o'ylab qo'yadi. Uylanib ketay. Uylanib ketay. Oyijon, qachon uyga ketamiz? Uyga ketgin keldimi? Yana ozgina qoldi. Sog'ayib olsang, keyin butunlay uyga ketamiz. Boshqa qaytib kelmaymiz. Xo'p. Adam bo'ldi, chiroyli qiz bo'lib qolding. Voy, o'tkiraga keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Ko'rishdingiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim. Yaxshimisan? Yaxshi. Qasarlik qilib dorilarni ichmayapti har doimgidek. Shunaqami? Ha. Nimaga ichmayapsan? Dorilarni ichish kerak qizim. Xo'p. Xo'pmi? Yaxshi. O'tkir aka, sizni doktor so'ragandi. Yo'q. Gaplashib kelasizmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'lmasa sizlar o'tirib turinglar, gaplashib, xo'p. Men hozir kelaman. Qizim, dorilarni ichib o'tirgin. Men hozir kelaman, xo'p. Biz endi yotamiz. Hozir kelaman. Kelarsiz. Ha, shu yerdaman. Kel qizim. Oyog'ingni yech. Kel o'zimga. Ye. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Rahmat, xudo qani marhamat. Yaxshilayapsizmi? Aha. Sog'dion yaxshimi? Hozircha yomon emas. Dorilarni ichkizib, analizlarni qilyapmiz. Hammasi ko'ngildagidek. Ha, O'tkirjon, sizdan bir narsani so'ramoqchi edim. Mayli, so'rayvering. Qachondan beri havo yetmasdan hushidan ketish holatlari takrorlandi? 2-3 haftacha bo'ldi taxminan. Undan oldin nafas siqayotganmidi? Havo yetmay qolib, hech bir shikoyat qilgan paytlar bo'lganmi? Yo'q, lekin esa olmayman. Tushunarli. O'shanda hushidan ketganda rangi oqarib, lablari ko'karib shunday holatlar bo'lganmi? Bir oyim menga oqardi degandek bo'luvdilar. Aka, nega bularni so'rayapsiz? Ishqilib qizim tuzalib ketadimi? Yaxshi niyat qilsangiz-chi, O'tkirjon, albatta tuzaladi. Xudo xolasa tuzaladi. Buni so'raganim sababi shuki, kasallikni o'tkazib yuborganmisizlar yo'qmi, shuni bilmoqchi edim xolos. Tushunarli. Ha, yaxshi. Aka, shunda operatsiya vaqti aniq bo'ldimi?
tashxis natijalarini kutyapmiz. Shu natijalar chiqishi bilan hammasi tayyor bo'ladi. O'shanda boshlab yuboramiz. Tushundim. Demak, unda butunlay tuzalib ketishiga umid bor, aka? Endi yaxshi niyat qilamiz, umid qilamiz. Tuzaladi. Harakat qilamiz. Barcha harakatlarni qo'ldan kelgancha qilib sizga yordam beramiz. Rahmat. Ha, aytgancha. Mana bu yozilgan bizda yo'q dorilar. Mana shularni tezroq bizga yetkazib berishingizni so'rayman. Xo'p bo'ladi. Xo'p, mayli. Yetkazaman. Mayli, xo'p. Xo'p, rahmat aka. Charchamang. O'tkirjon, qizingiz ahvoli yaxshimi? Yaxshi, opa, rahmat, xudoga shukr. Bilsiz kerak, Akbar aytgan Karim aka ishlaydigan shifoxonaga qizimizni yotqizdik. Ha, ha, ha. Akbar aytgan edi menga. Karim aka qo'li gul shifokor. Qancha bemorlarni oyoqqa turg'izgan. Xudo xolisi hech narsa ko'rmaganda chopqillab ketadi. Juda ko'p bemorlarni oyoqqa turg'izganini eshitganmiz. Va alaykum assalom. Biz ham shundan umidvormiz. Ey qarang. Bu nima yurish? Va alaykum assalom. Nima gap, tinchlikmi? Men sizni tushunaman. G'am insonni qadrini bukib qo'yadi. Lekin tushkunlikka, g'amga bunchalik tushib qolish yaxshi emas. Qizingiz kasal bo'pti. Hamma kasal bo'ladi. Inshaalloh tuzalib ketadi. Ko'rmaganda bo'lib ketasiz. Men aytdi deysiz. Keyin siz bunaq qilib yuradigan bo'lsangiz, ota-onangiz kelin ahvoli qanday bo'ldi? O'zingiz tutding. Uzr opa, o'zim ozgina yo'qotib qo'ydim. Odam esankirab qolar ekanda. Siz o'zingizni yo'qotmang. Kuchli, irodali bo'ling. Xo'p opa. Qizlar, yuringlar bowling o'ynaymiz. Ha, o'ynaymiz. Sen o'zi hech bowling o'ynab ko'rganmisan? Ha. O'ynamagan bo'lsa ham sharini qo'liga ushlab ko'rgandir. To'g'ri. Sen nima? Bowling bo'yicha chempion bo'lganmisan? Mayli bo'lmasa, yuringlar o'ynaymiz. Kim ko'p ochko yig'ar ekan. Ha, ketdik. Assalomu alaykum. Ikkita non berib boring. Ye, va alaykum assalom. Bo'ldi, hozir. Abdurahmon, qarab oling. Qalaysan, Nigora? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat.
Mahallanın başındaki magazinde yan var o? İyi, tendirden uzayken sıkıdan başka çedi. Mayla. Mayla, hop. Rahman. Eh. Abdurrahman. Shuni ham farqi bormaysan-a? U qiz seni attilabdan ko'rgani keladi har kuni. Ya, qo'ysangiz aka. U juda ham mug'ammir qizga o'xshaydi. Har kuni kelib-a? Ha, yo'q, e. Senlar yoshlar. Qo'ysangiz-chi? Bugun vaqtli ketsam maylimi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bu motoblari yo'q edi. Ko'rishga borishim kerak. Yaxshi, xo'p. Faqat xamirni kelib qolib qo'yasanmi? Ha, mayli, xo'p. Feruza, to'xta, to'xta, Feruza. Ha, o'tgan nima deysan? Ber sumkangni men ko'tarib olaman. Ko'rganlar kulishadi. Ulardikini ko'tarmaganim uchun alamidan kulishadi. Shunaqami? Ha, shunaqa. Unda alam qilsin. Ha, ber. Alam qilsin. Dada, kundaligimni bir ko'rib bering. Kayfiyatim yo'q. Keyinroq ko'rib beraman. Boshimni og'ritmagin. Xo'p. Dadasi? Ha. Dadasi, ovqat tayyor. Bolla bilan yeb olasizmi? Bolla bilan yeyur. Qornim ochmas. Bollaga beraver. Xo'p. Mayli. Dada, men bu kitobni men bu yerga tushunmayapman, tushuntirib bering. Yaxshilab o'qisang, tushunasan. Qachongacha o'rgataman senga? Mundo yaxshilab o'qigin, qachongacha tushuntiraman senga? O'zing o'qiginda tushunib olgin. Xo'p. Dadasi? Nima? Tinchlikmi? Nega bolaga baqirasiz? Kayfiyatim yo'q. Nega bolaga baqiryapsiz? Qizim, qani bersin menga? Hozir o'zim ko'rib beraman. Mamanga tushunmayapsanmi? Assalomu alaykum. Men keldim. Qayerlarda yuribsan, Malika? Men kollej dedim. Keyin ana bu tanlovga tayyorgarlik ko'rdik. Nima, bowling bo'yicha tayyorgarlik bo'lyaptimi? Biz bolalar bilan o'sha yerda edik. Kulishib, xiringlashib qizlar kirib keldi. Kimlar ekan deb buni qarasam, orasida o'qishga deb ketgan singilman bor ekan. Aka, men kursdoshlarim yur deb qo'ymadi. Kollejga ketyapman deb, hali kinoga, restoran taralı bedat qilib yuribsanmi? O'qiyman deb o'ynab yuribsan. Har kuni kollejga ketyapman deb, kino, restoran yurar ekansan-da? Yo'q, unday emas. Uyalmasdan gap qaytarishingni qara. Bor ko'zimga ko'rinma. Sal qattiqroq tursang bo'lmaydimi? Erkalatib yuboryapsan singlimni. Yo'q, ey dadasi, baqirmay Malikaga. Malika yaxshi qiz. Kollejga har kuni boradi. Endi bir safar yoshlik qilib qo'yibdi-da, dadasi. Malikani sen erkalatib yuboryapsan. Nuqul yonini olganing olgan. Qattiqroq tursang bo'lmaydimi? Yonini olavermagin. Hammasi mana shu bir safardan boshlanadi. Xo'p, xo'p. Bo'pti, berchi kundaligingni. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Ha, yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Voy asal qizim, yaxshi yuribsanmi? Uydagilaring yaxshimi qizim? Sug'jon yaxshimi? Ha, rahmat qizim. Xoliyam shifoxonadan chiqmadimi? Ha, yaqinda chiqib qoladi. Kim masa qilib o'ynaysizlar, xo'pmi asal qizim? Agar u kelsa, men unga katta qo'rchoq beraman. Voy o'zim o'rgili asal qizim mana. Qani? Kul bunu öyleden, açı kızım. Al, bir malam, al, ye butur.
Hanım oku Nurkır. Barnop'ı? Barnop'ı? İyi seken seken. Akecan! Ha, kalaysan? Yakşı. Yakşı mısın? Ha, bile kimle? Bu benim kürstoşum, Mokinur. Kana salam berçi? Assalamu aleyküm. Wa aleyküm assalam. Bunca şirin bu kız. Ha, şirin. Şok mu oyun kara? Sevinç, opam kayırdılı. Ana, Sevinç. Uzakil yaptılar. Ha, şasalım. Vay, koçaki çıkıp gittiğimi de korkup gittim. Opa, bu beni kursup taşım, Mokinur. Siz yardım iz kere gidi. Assalamu aleyküm. Yapke vurudum. Wa aleyküm assalam. Hoş gelipsiz. Rahman. Acab kıpsan da, kanaka yardım kere. Albatta yardım veremem. Opa, Mokinur kolejimizdeki talimde katnaşı yaptı. Yakşı. Çıralı kolek endezasını çiz kereyken. Suratını çiz kereyken. Çizemiz. Hop, çünkü yardım veremem. Siz oturup durun, ben tepeden eskizlerimle, çizmelerimle alıp çemen. Hop. Hop. Gelin oturun. Yür Mokinur. Ya, hoşum canım, sen de başladım kadını rastlap. Osmondan düştün mü? Yerdan çıktın mı? Kasalxonadan qochdim deb Salimjon akam negadir o'zini o'zi oqlay boshladi. Bo'ldi endi. Kech bo'lib qoldi, charchab qolgandirsizlar a? Ertaga o'qishga borishingiz kerak a? Ha. Boringlar, damlinglar olinglar. Kitobni o'zim olib qo'yaman. Kitob ham yaxshi narsada. Nega yozding o'msam o'zar? Boyning navirasiga yozgandim. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Akajon, meni kechiring. Endi boshqa qonaqa qilmayman. Sizni ogohlantirmasdan endi hech qayerga ketmayman. Akajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizdan ota-onamdan boshqa hech kimim yo'q. Aka, albatta endi siz so'zsiz so'zingizga kiraman. Faqat meni kechiring akajon. Bo'ldi, yig'lama. To'xtat ko'z yoshingni. Bas qil. Agar hoziroq bas qilmasang, seni hech qachon kechirmayman. Endi kechirasizmi? Mayli, bu oxirgisi so'z bersang kechiraman. Faqat boshqa bunday qilmagin. Hech qachon, chin so'zim. Shayton qizi, bolaligingda nuqul shunday qilib ko'ndirarding, a? Akasini singlisimanda. Boshqa unday qilmagin. Eshitaman. Ha, Karim aka sizmisiz? O'tkirli qizi nima? Komaga tushib qoldi deysizmi? Voy. Ha. Xo'p, hoziroq jo'nataman. Sizdan iltimos. Hamma choralarni ko'ring. Shu qiz tuzalib ketsin. Hoziroq jo'nataman. Voy, xudoy men.
O'tkirjon, bu yoq qarang. Assalomu alaykum, nigoram amma. O'tkirjon. Kasalxonadan qo'ng'iroq bo'ldi. Zudlik bilan qizingiz oldiga borishingiz kerak ekan. Qizim? Qizimga nima bo'libdi? O'zingizni bosing. Lekin tezroq yetib boring. Yo'q, boray bo'lsa nigora, bolalarga hamkasblar qarashar-a? Bolalarga javob berib boraman. Feruza? O'tkiraga keldingiz. Nima bo'ldi? Qizimiz. Nima qildi suqdi yoniga? Bilmayman, tupatib o'tirgan edi. Birdan g'araba qaltirab qushlab ketdi. Endi nima bo'ladi? Doktor, jonatish bo'limiga olib kirib. O'zingni bos, men o'zim gaplashaman. Endi nima bo'ladi? Bo'ldi, o'zingga kelib olgin. Assalomu alaykum. Nima gap, doktor? Ahvol yaxshimi? Ochig'i qizingizning ahvoli og'ir. Kutilmaganda yomon bo'lib qoladi. Bunday kasalliklarda bunday holatlar uchratiladi. Hozir zudlik bilan operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Operatsiyaga hali bor degandingiz-ku, doktor? Bor edi. Lekin vaziyatni kutilmaganda o'zgarishi operatsiyani hoziroq qilishimizni taqozo qiladi. Tushuning, qizingizning hayoti xavf ostida. Albatta operatsiya qildiramiz. Faqat qizimizni hayotini saqlab qoling, doktor, iltimos. Yaxshi. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz. Sizlar ungacha hujjatlarni rasmiylashtirib, xo'p, kelinglar. Xo'p. Iltimos, qizimning hayotini saqlab qoling. Tuzalgidarmiki? Men hozir hujjatlarni tayyorlay. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmagin, xo'p. Hozir kelaman. Bizning kunlar ham bormi? Kim? Men. Voy hozir ajon. Assalomu alaykum ajon. Yaxshimisizlar? Ha, rahmat ajon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum ayam, yaxshi keldingizmi? Oy, o'zimmi qizim. Assalom. Oyjon, sizga sovg'a tayyorladim. Qanaqa sovg'a? Yana nima yaratding? Yuringlar ko'ramiz. Yo'g'e? Qani, yuringlar-chi? Dadam. Mana. Buni qayerdan olding? O'zim pishirdim. Yo'g'e? Qayerdan o'rganding buncha narsani? Qo'shnimiz Nigora opadan o'rgandim. Yo'g'e? Ha. Yesa maylimi? Ha. Juda ham shirin chiqibdi. Shirin chiqibdi. Rahmat. Juda ham mazali. Qo'ling dard ko'rmasin, qizim. Rahmat. Agar siz rozi bo'lsangiz, Nigora opa menga har xil salatlarni ham o'rgatarkanlar. Voy, roziman, qizim. Agar bizni shunday chiroyli shirinliklar bilan silasang, unda bora qol. To'g'rimi akasi? Ha, to'g'ri. Rahmat ajon. Yusuf masal qizim. Ol Abdurahmon, shunda shirin narsalar pishir. Bo'lmasam ajon, men ishga bora qolay, xamirim qorishim kerak. O'g'lim, sen charchab qolmayapsanmi ish qilib? Yo'q, charchamayapman. Darslaring qolib ketmayaptimi? Yo'q. Siz yonimizda bo'lsangiz bo'ldi ajon. Mayli, rahmat. Men hech bo'lmasa shunaga yoqol, undan keyin ishga ketasan. Xo'p. Ol. O'zing ham yegin. Xo'p. Ana, endi uyga ketamiz, ha? Endi boshqa kasal bo'lmagan, qizim, xo'pmi? Qani? Uy ham sog'inib qolgandirsan, qizim. Hech qachon kasal bo'lmaysan, ha? Ha, meni qizim sog'lom qiz. Uyga boramiz. Asal qizim o'zim. Thank you.
ko'zlarimda soyiri gulzor eding kimlar bilan Bulbul uyg'onguncha sen bedor eding kimlar bilan Lolaga may to'ldirib gulshanda soqi muntazir mast eding kimlar bilan xushyor eding kimlar bilan Lolaga may to'ldirib gulshanda soqi muntazir mast eding kimlar bilan xushyor eding kimlar bilan Oynaşar irdi sabah Tuğdayı gül içresin ham Bar edin kimler bilen Aşığın gül bağladı Can rıştası gelsin üçün Kaysı gül mü hıdladın sen Yar edin kimler bilen Aşığın gül bağladı Can rıştası gelsin üçün Kaysı gül mü hıdladın sen Yar edin kimler bilen Dünyarımda sayri gülzar edin kimler bilen Bulbul uyğan günçe sen bedar edin kimler bilen Lolaga may to'ldirib gulshanda soqi muntazir mast eding kimler bilen xushyor eding kimler bilen Lolaga may to'ldirib gulshanda soqi muntazir mast eding kimler bilen Yar edin kimler bilen Gerçi uşak ahlige Yoktur acel reşk uldurur Küstige ait sevgide Hamkar edin kimler bilen Gerçi uşak ahlige Yoktur acel reşk uldurur Küstige ait sevgide Hamkar edin kimler bilen Siz o'zingizni hayotda qanday insonman deb o'ylaysiz? Endi menimcha inson o'zi qanaqaligini o'zi bilmasa kerak. Uni atrofdagilar menimcha unga baho bersa kerak. Shuning uchun men haqimdagi ma'lumotlarni yaqinlarimdan so'rasangiz, ular yetarlicha ma'lumot bera olishadi. Tushunarli. Keyingi savolga o'tamizmi? Mayli, keyingi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Mana sizga ma'lumot beradiganlarim topildi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Bular bizni yigit-qizlarimiz. Guruhimizni eng faol yigit-qizlari mana shular bo'ladi. Men Adibaxon ming bor uzr so'rayman. Ozginaga menga ruxsat berasiz. 5 daqiqada men qaytib tushaman. Ungacha mana Yigit qizlarimiz bilan gaplashib turishingiz mumkin. Bu Elyorjon, guruhimizning eng faol yigitlaridan. Diyorjon, bizning guruhimizdan chiqqan chempion. Malikaxon, bizning eng a'lochi qizlarimizdan. Shosalim, bizning eng o'qimishli yigitlarimizdan. Mohigul, guruh sardori. Diyoraxon, guruhimizda o'qiydigan eng a'lochi qiz. Gaplashib tursangiz, men 5 daqiqada Rahbarimiz bilan ko'rishib, qaytib chiqaman, xo'p? Xo'p, rahmat. Gaplashib turaylik. Xo'p, bo'ladi, ustoz. Marhamat. Kelinglar yaqinroq. Xo'sh, bolalar, men ssenarist, kinossenarist Adibaman. Menga shu ustozinglar haqida ma'lumot bersanglar.
ustozingiz qanaqa inson? Xo'sh, Elyorbek, sizdan boshlasak. Ustozingizdan nimalarni o'rgangansiz? Ustozimizdan o'zimiz uchun ko'p kerakli narsalarni o'rganganmiz. Ustozimiz bizga nafaqat ta'lim sohasida, balki hayot saboqlarida ham o'zlarini eng yaxshi tilaklarini bizga bildirganlar. Kursimizni barcha eng yaxshi g'alabalarga erishishiga ustozimizni qissalari ko'p deb bilaman. Yaxshi. Diyorbek, siz? Ustozim musobaqalarga qatnashishdan oldin doimiy dalda berib keladilar. Keyin boks bo'yicha murabbiyim menga raqibni qanday mag'lub etishni o'rgatsalar, ustozim ruhan tayyorlantiradilar. Yaxshi. Malikaxon, siz? Biz ustozimiz dars paytida, darsdan keyin ham tarix fanidan qanday savollar bo'lsa ham o'z bilimlarini ayamasdan, erimasdan ajdodlarimiz to'g'risida faxrlanib gapirib berardilar. Bizga dalda bo'lardilar. Mana shunda ajdodlarimiz borligidan biz faxrlanardik. Rahmat. Ismingiz nima edi? Shosalim. Shosalim. Bizning ustozimiz darsdan keyin har bittamiz bilan bitta-bitta ishlab, darsdan keyin ham qo'shimcha darsda yordam berardilar. Xo'p, rahmat. Mohinur. Ustozimiz bizga kurs rahbari bo'lib kelganlardan keyin litseyimizda juda ham ko'p yaxshi o'zgarishlar bo'ldi. Har bitta talabada qanaqadir o'ziga yarasha iqtidor bo'lsa, shuni tezda ilg'ab olib, uni rivojlantirishga o'zlarining hissalarini qo'shganlar doim. Yaxshi. Diyoraxon. Ustozimizning yana bir taraflari har bir o'quvchi bilan uning dunyo qarashidan, tabiatidan kelib chiqqan holda suhbatlar olib borardilar. Rahmat. Oyijon, qachon keldingiz? Bor o'ynab turgin, keyin gaplashamiz. Alo? Zulxumor? Yaxshimisan? Tuzumisan, yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Ha? Bolalaring tuzumi? Yo'q, bor. Ha? Xo'jayinim safardan kelishlari kerak edi. Ha? Yo, boraman, albatta boraman. Oyjonimni ham mullakamga jo'natib yuborganmiz. Oyi. Xo'p. Oyi. Ha, bo'pti, xo'p. Xayr. Oyijon, qornim ochdi. Bor muzlatgichdan ovqatingni olib yegin. Bu jonim bo'lganlarni isitib berardilar. Bu jonim. Namuncha shu bu joningga osilib olding? E menga qaragin. Kecha dadang oldi meni izza qilding. Senlarga yaxshi bo'lsin deb bu joningni jo'natib yubordik-ku. Men bu jonim bilan yashashni xohlayman. Bor, boshimni qotirma. Bor. Maftuna, kecha pishirgan shirinliklarimiz oyinlarga yoqdimi? Ha, yoqdi. Abdurahmon aka mazza qilib yedilar. Yo'g'i? Ha. Oyim sizni maqtadilar. Nima deb? Rosa qo'li shirin ekan, yaxshi qiz dedilar. Voy, shunaqami? Unda yur, bugun senga yong'oqli pirog pishirishni o'rgataman. Yura qol. Bering, mayli. Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana oyi. Muhiddin qani, ko'rinmaydi? Muhiddinni siz olib kelasiz deb o'ylagandim. Ne aytmadingiz, vaqtim yo'q deb. O'zim olib kelardim, oyijon. Bo'lmasa. Soat 5 dan oshib ketdi-ku. Menga qaragin. Elyorga telefon qilgincha. Xo'p. Nima qilib yuribdi ekan bu bola? Uf, qayoqda yuribdi ekan? Elyor, nima qilyapsan? Muhiddinni maktabdan olganmiding? Yo'q, haligacha kelgani yo'q. Qo'shnilarnikida ham yo'q. Bo'pti, tezroq kel. Bu bola qayerlarda yuribdi ekan? Elyor ham omatdi. Meni adoyi tamom qiladi. Nima qilishga ham hayronman. Menga qaragin.
Qo'shlarga chiqib so'rab ko'rguncha, biron kim biror narsa bilar a? Bilmadim oyi. Hozir chiqib so'rab ko'raman yana. Shu bola doim shunaqa qiladi. Sen ham oyingni kutyapsanmi? Ha. Kel oyimiz kelguncha karajadvalni o'rganib turamiz. Ha, ke. 3 kere 3 9 5 kere 3 27 5 kere 9 45 Neçe geç ömetledin? 8 kere geçe. Ha, yaxşı. Sevinç, gittik mi? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Muhittin ham biz bilan ketsin, oyisi kelmabdi. Mayli mayli, qop ketdi bo'lmasa. Sog' salom aka, siz ham meni akam bilan birga o'qiysizmi? Ha, akam bilan birga o'qiymiz. Ha, biz ham katta bo'lganimizda birga o'qiymiz. Yo'q, men dizayner bo'laman. Men dadamga o'xshab hisob kitobchi bo'laman. O, zo'r-ku. Aka, hisobchi nima ish qiladi? Hisobchi. Shuni ham bilmaysanmi hisob kitobni? Yo'q. Ana endi bilib olding, hisobchi hisob kitob qiladi. Mayli, sen uch ketding bo'lmasa? Ha, ketdik. Salom og'ayni, diyorsanmisan? Ha, mamam. Sanda gapimiz bor edi. Mashinaga chiq. Aytavering shu yerda. Chempionatga qatnashyapsan ekan? Ha, shunaqa. Bilasanmi ukam, sanda bir ish bor edi. Bizga bir ish qilib berishing kerak. Nima ish ekan? Sen ringda bizni ukaxonga yutqazib berishing kerak. Rozi qilamiz. Evaziga nima berasiz? Nima xohlaysan? Avval aytingchi. G'olibliqdan ketishga arzirmikan? Mashina, Malibu, yangi, rozimsan? Yo'q, bu kam. Oho. Juda narxini oshirib yormayapsanmi? Ha, men shunaqa qimmat yuraman. G'olib bo'lish uchun ustozimning mashaqqatlari qanchaligini bilasizmi? Siz buni tushunmaysiz. Menga qara. Sen yaxshi imkoniyatni qo'lingdan boy berma. Ko'p mahmadanachilik qilma. Sen men aytgan taklifni yaxshilab o'ylab ko'rgin. O'ylab ko'r, sanda imkoniyat ko'p. Bo'lmasa nima? Bore. Shef ko'mmadi. Ko'rmaydiganlar bo'lmaydi. Ko'rolmaydiganlar bo'ladi. Endi yaxshilikcha gaplash deganingizga ko'ngliga qaradim. Bo'lmasa o'zim bilardim. Yaxshi gapirishing shu bo'ladigan bo'lsa, menga qara. Meni o'g'lim birinchi o'rinni olish shart. Xo'p, bajaramiz, shef. Murosaga keltirib qo'y. Ko'nsa ko'nadi. Bo'lmasa sport bilan bir umrga xayrlashadi. Nima qilsanglar ham o'g'limni yo'lini ochib qo'yinglar. Aytganingizdek bo'ladi. Murabbiy bilan gaplashib ko'r. Xo'p. Bugundan birga ketamiz. Seni zinga tushishlarini o'ylamabman. Ustoz, siz ularni taniysizmi? Bilmadim. Mabodo yana yo'lingdan chiqib qolsa, xo'pdi, gap talashma. Ustoz, ular menga mashina va'da qilishdi. Mashina? Mayli, uni o'zim minib yurursin. Lekin men yutishim kerak. Boshlaymizmi bo'lmasam? Qani ketdik. Assalomu alaykum oyijon. Surishtirdingmi, o'rtog'i nima dedi? Hamma yoqni qidirdim, hech qayerdan topa olmadim. O'rtog'im aytdiki, eshigini tegiga tashlab ketuvdim dedi. Eshik yopiq ekan. Oyijonim o'ylayverib qon bosimlar oshib ketdi. Oyijon, tuzumisiz? Xavotir olmang, hozir topib kelaman ukamni. Hammasiga sen aybdorsan. Sen ishingda bo'ldi, sen aybdorsan. Opa faqat menga yopishurmi? Ana ammamga telefon qiling, balki ammamgilar kelib borgandir. Muhiddin bu jonimni sog'indim deyotdi. Esimga kelmaganim. Ha, qo'ng'iroq qilginchi. Alo, assalomu alaykum ammajon, yaxshimisizlar? Muhiddin sizlarniki bormadimi?
Ha, ha yo, ortalarin ki çıkan durda. Ha, mayli, kep duruyla amma can. Elyor bormabdi ammamlan ki geyem. Şuna ayta dedi. Ananı ko'ngli bolada, balanı ko'ngli dalada deb. Nima qilsa ekan? Alo. Eshitaman. Assalomu alaykum. Ha, ha, ha. Muhiddin akasiman. Qattasizlar? Bo'ldi, bo'ldi. Muhiddin ushab turingman, hozir bor olib kelaman. Xo'p, xo'p. Oyjon, bo'ldi, xavotir olmang. Muhiddin topildi. Voy. Voy. Hozir olib kelaman, oy, bo'ldi. Xudoga shukr. Voy, xudoga shukr. Voy. Chiqarmikin o'zi? Ha, chiqaman dedi. Ana kelyapti. Diyor qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, nima edi? Diyor deganlari senmi? Ha, menman Diyor. Sen oldin yildimas bilan kelgandim. Aytavering. Akalaring seni urmoqchi bo'pti. Kelishib olsak, senga ham menga ham yaxshi bo'lardi. Ringga chiqamiz. Hali kim g'olib bo'ladi, vaqt hal qiladi. Sen ukam rozi bo'laver. Bu ishing yaxshi emas. Bu yil bo'lmasa, endi keyingi yil o'zim senga yordam beraman. Men ataylabdan yutqazib bermayman. Qolaversa bu dadamni, ustozimni bir umrli orzulari. Senga butunlay demayapmiz. Keyingisida albatta g'olib bo'lasan. O'zim yordam beraman. Meni boshqa aytadigan gapim yo'q. Gapingiz tugagan bo'lsa, ketsam. Yaxshi bolaga o'xshayapsan-u, qaysar bolaga o'xshayapsan. Buzoqni yugurgani somonxonagacha. Sizda kela, hammani pulga sotib olamiz deb o'ylashadi. Odam halol bo'lishi kerak. Buni sizga aytganning foydasi yo'q. Hamma narsani o'z qarchingiz bilan o'lchaysiz. Nonni katta tishlasang ham, gapni katta gapirma bola. Meni qarichim seni qadamingdan katta. Ishonchingiz, iymoningiz ham shunday katta bo'lganda edi. Yaxshi bo'lardi. Nima deding? Kekirdagini sug'urib olaman hozir. Qo'lingiz cho'zmang, zo'rligingiz boshqa joyda qilasiz. Shukr deyma. Shu yosh boladek aqling ham yo'g'i. Odamlar bor joyda, gavjum joyda tegmagin. Lekin o'z holiga ham qo'ymagin. Yaxshilik bilan ko'nmasa, kuch bilan ko'ndirasan. Kerak bo'lsa qo'lni sindir. Xo'p, aytganingiz bo'ladi. Bugungi kunga kelib, qaysi qilgan yutuqlaringizdan faxrlana olasiz? To'g'ri, bugungi kunda erkak o'qituvchilarimiz kamayib ketyapti. Mana siz erishgan yutuqlaringiz faxrlanishga arziydimi? Endi bilasizmi, men o'zim ham bu bilan og'iz ko'pirtirib maqtamoqchi emasman. Men bu kasbni mana men jasorat ko'rsatdim deb ko'ksimga urib yurish uchun emas, kelajak avlodimizni namunali tarzda tarbiyalash uchun oldimga maqsad qilib qo'yganman. O'ylaymanki, men bunga qismat bo'lsa-da erishdim. Misol uchun shogirdimiz Diyorjon boks bo'yicha chempion bo'ldi. Yana bir Elyor degan shogirdimiz esa noto'g'ri yo'lni tanlashiga bir qadam qolganda saqlab qolishga muvaffaq bo'ldik. Yana bunga o'xshash misollarni juda ko'p keltirishim mumkin. Mana shular men uchun yutuq. Mana shular men istagan niyat. Inson istasa hamma ishni qila olishi mumkin, ammo daraxt ham nihol bo'lib ekilgan joyda meva beradi. Mening maqsadim o'zimni mana men o'qituvchilikni epladim deb ko'rsatib qo'yish uchun, isbotlash uchun emas. Mening niyatim mana shu kasbda butun umr qolish, mana shu kasbni fidoisiga aylanish. Otamga o'xshab shogirdlarimni aziz ustoziga aylanish. Har yili, har oy, kerak bo'lsa har kuni o'z natijalarini ko'rsatish. Men uchun hammasidan ham ko'proq mana shu qiziq. Rahmat. Do'stim, qanday sen, yaxshimisan? Qo'lingdagini ber bu yoqqa. O, chempion. Qanday, yaxshi kelib oldingmi? Salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ishonardik senga. Qani yaxshilab, o'g'il. Yaxshilab, yaxshilab. Rahmat. Ha, Qosim. Gap yo'q.
Zor, chempion. Tinchmisan? Endi mana. Dadangga ham qolsin. Rahmat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Tinchmisan? Yaxshi borib keldingmi? Charchamadingmi? Qo'l qalay qo'l. Rahmat. Joydami? Hammas joydami? Ketdingmi endi choyxonaga? Yuringlar, bolni kutib o'tiribdi. Qani choyxona? Choyxona qochmaydi. Birinchi o'rinda onaning ko'zlari to'r. Onang bilan gaplashasan. Onaning oldiga borish kerak. Keyin choyxona qochmaydi. Oldin onaning oldiga boramiz, a? Mayli, ketdik. Chempion. Maladis. Agar sizda imkoniyat tug'ilsa, erkak o'qituvchilar sonini ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz? Bilasizmi? Kelajakda shunday rejam borki, o'zim maxsus maktab ochmoqchiman. Unda albatta erkak va ayol o'qituvchilar soni teng bo'ladi. Va shu yo'l bilan o'quvchilar orasidagi o'qituvchilik kasbiga bo'lgan ishtiyoqni oshirmoqchiman. Bilasizmi, qiz bola biror bir ayol o'qituvchiga havas qilib o'qituvchilik kasbini tanlaydi. O'g'il bola nima qiladi? Hamma o'qituvchi bugungi kunda juda ham ko'pchiligi ayollardan iborat. Bunday xususiyatni o'zida shakllantira olmaydi. Natijada bu kasbga muhabbat uyg'onmaydi. Sanoqli erkak o'qituvchilarning ichida havas qilishga arzigulik nima xususiyat bo'lishi mumkin? Har doim ham havas qilarli jihatli o'qituvchilar chiqavermaydi. Shu sababdan erkak o'qituvchilarimiz qanchalik ko'p bo'lsa, yoshlarimiz orasida ham bu kasbga bo'lgan mehr, muhabbat oshadi. Bu albatta natija beradi deb o'ylayman. Tushunarli. Sizga katta rahmat mazmunli suhbat uchun. O'ylaymanki, ushbu ssenariyimiz hammaga ma'qul keladi, Xudo xohlasa. Sizning ham ishlaringizga rivoj, ijodingizga omad. Juda ham xursandman. Shunchalik bizni kasbimizga qiziqib, bizni har bir natijamizni e'tiborga olayotganingiz uchun juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat. Mana. Mah. Maftuna, yaxshimisizlar? Charchamayapsanmi? Sansiz uyimiz zerikib qoldi. Oying kelganlardan beri uyimizga kelmayapsan ham. Yaxshi, rahmat. Boramiz. Oyim ham, akam ham ishda bo'lganlar uchun o'yinlarga bora olmayapman shu. Seni o'rning rasman bilinyapti. Abdurahmon akam uyda yo'q edilarmi? Dadam chaqirvotuvdilar. Ha, ishda ekan. Ishda bo'lsa kerak. Ishda? Qanaqa ish? Axir ular kollej o'quvchilari-yu. Darsdan keyin ko'chamiz boshidagi novoyxonada non yopyaptilar. Ha, anu o'sha novoyxonadanmi? Ha, yaxshi unda. Amam qachon keladilar, bilmaysanmi? Kelib qolsalar kerak hozir. Ha, unda Maftuna biz ketdik. Oyim tezroq kelinglar deydilar-da. Ozgina o'tiringlar. Yo, mayli, amam kelsa keyin. Aylanib kirib ketarmiz. Ramziddin, ketdingmi? Salom, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. Rahmat. Bilasanmi o'rtoq, ahvolim chatoq. Biznesim o'xshamadi. Sheriklarim sotib ketishdi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Mashinamni sotdim. Mijozlarimni yo'qotdim. Xullas, biznesim yurmadi. Shu desang, ish qidirib yuribman. Shu o'zimizning sohaga qaytsammi deb turibman. Sizlarda ish bo'lsa, ishlamoqchi edim. Mana biz ham shu sohani tugatganmiz. Erkak o'qituvchilar esa juda ham zarur bizga. Rahbariyat bilan gaplashamiz sen haqingda. Sen harakat qilsang, bu tomonlama ham o'zingni ko'rsatsang bo'ladi. Hali hammasi oldinda. Ishimiz u qadar qiyin emas. Axir shu sohada tahsil olgansan-u, nazarimda ko'nikib ketasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xohlasang, rahbarni oldiga hozirroq kiramiz. Birga gaplashamiz. Muntazam ishlaganing baribir yaxshida. Yaxshi bo'pti kelganing. Rahmat do'stim. Ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Yur, hozirroq kiramiz. Qani yur. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aka, kutubxonaga bugun ham borasizmi? Ha, boraman. Meni ham olib keting. Ustozim uyga vazifa bergandilar, shuni bajarishim kerak. Xo'p, yaxshi. Rahmat qizim. O'g'lim, o'qishlaring yaxshimi o'zi? Ha, yaxshi, rahmat. Sizga yordam bersam degandim. Mahallani boshidan Navoiyxonadan ish topdim. O'shitda ishlasam. Yo'q. O'zi shundoq ham darslaring qolib ketyapti. Yo'q. Siz xavotir olmang, o'qishlarim joyida, oyijon. Hunar o'rganganing yaxshi. Lekin kollej darslaridan qolib ketsang, menga gap tegadi, o'g'lim. Ishga darsdan keyin boraman.
Bilmadim. O'ylab ko'ramiz. Muhiddin? Muhiddinjon, baxt kelgin. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Nimaga kiyimlarni hammasini yoyib tashading? Uyda hech kim yo'q ekan. Siz urushib berasiz deb kiyimlarimni yechib qo'ygandim. Bo'l tez-tez, hammasini yig'ishtirib xonangga olib kirib qo'ygin. Ma, ushla. Oyijon, nimaga meni maktabdan olib ketgani kelmadingiz? Endi bitta sen qoluvding tergamagan. Hammani akasi, onasi, opasi olib ketdi, meni hech kim olib ketmadi. Ishim chiqib qoldi. Aytgan ishlarimni qilgin endi. Bo'l tezroq kiyimlaringni yig'ishtir. Olib kirib qo'ygin xonaga, tushundingmi? O'g'lim, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Nima qilib o'tiribsan? Adashib qoldim. Qanaqasiga adashib qolding? Ko'p yurib keldim, buvijonimni ko'rgim keldi. Buvijonim amakilarimniki dedilar. Uyda kimnidir telefonini bilasanmi? Ha, akamnikini bilaman. Qani, nomerini ayt, men akanga terib beraman. Kelib seni olib ketishadi. Agar yana bitta shunaqa qiladigan bo'lsang, seni hech kim qutqarib kelmaydi, tushundingmi? Keldingmi? Mana oyi. Keldingmi bolam? Voy. Oyijon keldi. Boshqa bunaqa qilmagan, tushundingmi? Uyda hech kim bo'lmasa men nima qilay? Ishi yopiq, och qolib ketdim. Keyin amakimlarnikiga bormoqchi edim, adashib qoldim. Akalitni qo'shni xolangga tashab ketdim. Nimaga so'rab olmading? O'z yo'qligimni bilsiz, uyda o'tirasiz deb o'ylagandim. Voy, o'zim urgalay sendan bolam, kechir. Oyi, bu jonimlarni olib kelsak bo'lar ekan. Ha, to'g'ri fikr. Voy, topildimmi? Voy, bu jon. Assalomu alaykum, bu jon. Qayerlarda yuribsan, ha? O'rgilib ketay. Keling. Voy, keling. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, tuzumisiz? Nima bo'ldi, a? Nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi shumtakangizni? Qayerlarda yuribsan, a? Xizrni yo'qlasak bo'lar ekan. Hozirgina oyijonim siz haqingizda gapirib turgan. Rostdan. Uyga olib kelgin deb. Ha, rostdan. O'rgilib ketay senlardan. Oyi, siz bo'lmasangiz bu bolalarni umuman eplab bo'lmaydi. O'rgilib ketay. Ha, bu jon, rostdan ham bekorga aytmaydi-yu, qarisi boringning, parisi bor deb. O'rgilib ketay. O'zi ham har kuni ko'zim oldim o'tardilar. O'yinim bo'laman. Yaxshi yapsiz borsiz bu jon. Oy, jonim sendan o'rgilib ketay. Xo'sh, nima gap? Shu keluvdim yana. Negadir bolasiz. Menimcha ishlamas ekanman. Bolalarni juda sog'indim. Bu meni kasbimligini tushunib yetdim. Qancha ish qilib ko'rmadim. Bilmadim. Eplamadim. Men sizga boshida aytgandim. Ustozlik kasbi shunaqaki, boshida juda ham murakkab deb tuyuladi. Keyin esa shogirdlaringiz sizga yasha olmaysiz. Biroz sabr qilib turing dedim. To'g'ri. O'zingiz ketib qoldingiz. Inson bir kasbni yelkasidan ushlamagunicha ko'p kasbni nima deydi? Ko'p kasbda ishlab ko'rar ekan. Oxir-oqibat baribir o'ziga yaqin kasbni tanlar ekan. Bolasiz yasha olmasligimni tushunib yetdim. Shunaqa. Endi men siz uchun rahbarimiz bilan gaplashib ko'raman. Agar ruxsat bersalar ishlashingiz mumkin. Rozi bo'larmikinlar? Endi buni vaqt ko'rsatadi. Hozir gaplashaylikchi. Agar ruxsat bersalar, o'sha o'quvchilaringiz, o'sha shogirdlaringiz bilan ishni davom ettirishingiz mumkin. Yaxshi bo'lardi. Qani, marhamat. Agar sizda imkoniyat tug'ilsa, erkak o'qituvchilar sonini ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz? Bilasizmi? Kelajakda shunday rejam borki, o'zim maxsus maktab ochmoqchiman. Unda albatta erkak va ayol o'qituvchilar soni teng bo'ladi. Va shu yo'l bilan o'quvchilar orasidagi o'qituvchilik kasbiga bo'lgan ishtiyoqni oshirmoqchiman.
Bilasizmi, qiz bola biror bir ayol o'qituvchiga havas qilib, o'qituvchilik kasbini tanlaydi. O'g'il bola nima qiladi? Hamma o'qituvchi bugungi kunda juda ham ko'pchiligi ayollardan iborat. Bunday xususiyatni o'zida shakllantira olmaydi. Natijada bu kasbga muhabbat uyg'onmaydi. Sanoqli erkak o'qituvchilarning ichida havas qilishga arzigulik nima xususiyat bo'lishi mumkin? Har doim ham havas qilarli jihatli o'qituvchilar chiqavermaydi. Shu sababdan erkak o'qituvchilarimiz qanchalik ko'p bo'lsa, yoshlarimiz orasida ham bu kasbga bo'lgan mehr, muhabbat oshadi. Bu albatta natija beradi deb o'ylayman. Tushunarli. Sizga katta rahmat mazmunli suhbat uchun. O'ylaymanki, ushbu ssenariyimiz hammaga ma'qul keladi. Xudo xolasa. Sizning ham ishlaringizga rivoj, ijodingizga omad. Juda ham xursandman. Shunchalik bizni kasbimizga qiziqib, bizni har bir natijamizni e'tiborga olayotganingiz uchun juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat. Hayot bag'ringda shod yashnasin inson. Hayot quchog'ingda yashasin inson. Hayot zulmat bag'rin quchmasin inson. Bedavlatga o'zing davlat ber hayot. Befarzandga o'zing farzand bo'l hayot. Bir kam qalbimni aylagin butun. Bu dunyoga hech kim bo'lolmas ustun. Yarim tirnoq qazar ko'ngillar uchun. Otasizga qo'ysa tashvishdan zirikib hayotdan to'ysa quvonch degan so'zni unutib qo'ysa kulgulari yo'qqa kulgi bo'l hayot baxti yo'q yonida baxt bo'lgin hayot aylagin butun bu dunyoga hech kim bo'lolmas ustun yarim tirnoq qazar ko'ngillar uchun otasizga o'zing